Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum ve rahmatullahi ve barakatuh. Aziz birodarlar, xabarlar bor muhojiriz blogi shuncha yildan beri sizlarga Shom jihod haqida, Shom mujohidlarining hayoti haqida, ularning faoliyatlari haqida video lavhalar ulashib keladi va biz bugun ham, ya'ni Ramazon oyida birodarlarimiz bilan o'zaro suhbatlar uyushtirib, ularning faoliyatlari haqida sizlarga ma'lumot berishlikni o'zimizga maqsad qilgan edik. Va mana bu birinchi suhbatimizning mehmoni Muhojir Tactical vlogi orqali sizlarga taniqli bo'lgan birodarimiz Ayub bilan bo'ladi. Ayub, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Alloh taolo ajizi bersin mana shu bizning taklifimizga ijobat qilib kelganingiz uchun. Alloh taolo mana bu suhbatimizni o'zi inshaalloh birodarlarimiz uchun manfaatli qilsin, barcha uchun. Endi birinchi sizga savol bilan murojaat qilmoqchiman. Sizni faoliyatingiz, sizni mana bu olib borayotgan media sohasidagi faoliyatingiz juda ham ko'plagan birodarlarimizga juda ham foyda bo'lyapti. Albatta, shu vlog orqali birodarlarim sizni juda ham yaxshi tanishadi, lekin albatta ko'plagan birodarlarimizga va xosatan o'zimga ham ya'ni qiziq, sizni jihod maydoniga kelishingizga nima sabab bo'lgan? Ya'ni nima sabab bo'ldiki siz jihod maydoniga keldingiz? O'zimni tanishtirib ketsam, shu asosiy katta bo'lish paytim shu Rossiyada katta bo'lganman, Rossiyada o'qiganman. 2010-yil shu Rossiyaga chiqib ketganmiz onam bilan. Shu Rossiyada o'qib, Rossiyada katta bo'lganman. Shu 2015-yillari birinchi Ramazon paytlarida shu hidoyatga kirganman. Mashalloh. Namoz o'qib boshqa bo'lib, lekin asosiy sababga keladigan bo'lsak, erkak kishini g'ururiga tegadigan narsa bu ayol kishida. Masalan, siz ayolingizga tajovuz qilsa, masalan, onangiz, opangiz, masalan, endi menda opa singillarim yo'q. Lekin onam bor, boshqa ayol kishiga, lekin baribir erkakni g'ururiga tegadigan narsa bu ayol kishi. Va shu Rossiyaga chiqib ketganimizdan keyin, bir yildan keyin mana Suriya yerida nima inqilob boshlangan. Bu haqida hatto bilmasdik. Endi biz maktab paytlarimizda hatto Shom yeri bor degan narsalarni bilmasdik-da. Masalan, ta'lim bermasdi. Shu bir Suriya degan yer bor ekan, Suriya degan yerni ham bilmasdik. Shu 2015-yillari bilishni boshladim. İşte Suriyada, masalan, Rossiyada o'qib yurganimizda ham maktablarda bizga shuna qilib ko'rsatardiki, Rossiya bu Suriya xalqiga yordam bergani kelgan deb. Lekin aslida endi uni siz bilan biz bilamiz, boshqa, ya'ni qatl qilgani kelgan Rossiya bosqinchilari. Endi biz maktabda o'qib yurganimiz shu ta'limlarni berardi. Va biz ham o'ylardikki, Rossiya haligi dobraya dusha deb qo'yadi biz vatanlarda. Shunaqa deb o'ylardik. Lekin shu 2015-yillari hidoyat kirib, shu Ramazon oyida Alloh xolam, shu bundayca aytganda hayotimda ilk bor masalan 30 kun masalan ro'zani to'xtatmasdan tutganman. Keyin shu paytlarda internetda video tarqagan shu bir musulmon opamizni, hijobdagi opamizni, shu Asad rejimi zobitlari o'rta yo'lda shu hijobini yechib sudrab olib ketgan. Endi u opani hayoti nima bo'lgan, Allohu alam, lekin meni nimaga chaqirgan narsa, himoyaga chaqirgan narsa asosan mana shu bo'lgan. Ya'ni biz ayollarimizni shunchalik xorlayaptikan, agar biz bu yerda yursak qanaqa g'ururli erkakimiz degan narsa. Va undan oldin men jihod haqida eshitmagansiz, ya'ni jihod ibodat. Yo'q, undan oldin masalan 2010-yilda o'zi Rossiyaga chiqib ketishimiz o'zi tarix uzunda. O'zi yoshligimizdan shu bundaycha aytganda jangni ichida katta bo'lganman. 2010-yil juda ko'p odamlarga bu nima ma'lum bo'lsa kerak, ha. Qirg'iz davlati masalan ozchilik deb qo'yadi, ko'pchilik va ozchilik. Masalan, Afg'onistonda hozir davlat qilishyapti, ozchiliklar deb Yevropadagilar nima qilyapti? Masalan, Qirg'izistonda ham o'zbeklar ozchilik. Masalan, shaharlarda, O'shda, masalan, Jalalobodda, boshqa yerda, shu yerlarda yashashadi, lekin asosan davlatni boshqaradiganlar qirg'izlar masalan. Shu davlat tarafidan shu o'zbeklarni xalqni qirish, o'ldirish, shunaqa nima qilingan, nima motivi bo'lgan bilmayman, nima uchun o'ldirilgan, balki biron bir maqsadi bo'lgandir. Maqsadsiz o'ldiruv bo'lganda xullas, lekin shu paytda biz endi yosh bo'lganmiz. Shu uy oldida bo'lgan narsa, masalan, uylarim yoqish borgan, masalan. Uylar yonib ketgan yetmaganda qo'shnilarni bolalarini ham trilyon yoqish borgan. Endi bu davlat tarafidan qilingan narsada baribir. Qanaqa kim qanaqa qabul qilsa qilsin, davlat, masalan, biron bir davlat tarafdan yoki o'n tarafdan kelib
oddiy xalqni himoya qilib bermaganda hech kim. Tushunyapsizmi? Shu masala keyin shunda o'ltirib boshqa bo'lib, ya'ni bostirib kelinayotganda, shu endi asosan xalq musulmon-ku. Namoz o'qiydi, musulmon. Shu mujohidlar kelyapti ekan degan. Shunda o'ylanib qo'ygan, kim bu mujohidlar degan? Mana bizda endi oldindan vahobiylar deb qo'yadi, bizda bunaqa nimalarda kim hijoma qilib yursa vahobiy deb qo'yadi. Keyin qiz endi yosh bola bu payt ancha oldin endi ayamdan so'rgan, "Aya, vahobiylar kim?" desam, "Bu vahobiylar deradi jang qilish uchun otanalarini tashab ketadigan insonlar" degan edi. Endi yosh bola bo'lgan, aytgan, "Men sizni hech qachon tashab ketmayman" degan. Keyin mujohidlar yordamga kelyapti ekan deganda ajiblanganmanda. Masalan, men shu paytida kimidir yordamiga muhtoj edim-da, yosh bolaman, agar kelib o'ltirib o'ltiraveradi. Kim nima qiladi ularga? Quroli bor, bizda qurol yo'q, boshqa yo'q. Odamlar ketmon bilan chiqib qarshilik qilganda, oila bola chaqasini himoya qilganda masalan. Shunda o'ylagan edim-da, masalan, shu musulmonlarga faqatgina kim yordam beradi? Musulmonlar yordam beradi. Hech boshqa hech qaysi davlatdan, boshqa nimadan yordam kelmaydiki, hozirgi yashab turgan musulmonlar, masalan, Suriyadagi musulmonlarga ham faqatgina kimdan yordam kelmaydi? Musulmonlardan yordam keladi. Shu paytda bilganki, musulmonlarga, musulmonlar, bu mujohidlar, masalan, vahobiylar musulmonlarni himoya qilar ekan degan fikr kelgan edi yoshlik paytimda. Keyin shu Rossiyaga chiqib ketib ishlayotganimizda bir birodar sinfdoshim bo'lar edi, Alloh subhanahu va taolo shahodatini qabul qilgan bo'lsa. Shu birodarim akasi bo'lar edi. Shu ish qilib darsdan keyin, masalan, maktabdan keyin endi baribir ishlaysiz, kiyim kiyim bu yoqqa bu yoqqa o'zingiz ishlatgani, masalan, shu yerda ishlayotganimizda bitta birodar aytgan, "Bu vahobiylar manaqa" deb nima qilib o'rganda, shu birodar aytgan, "Aka" degan, "Bu vahobiy deyapsizmi" degan, "Lekin bular dinga eng chuqur xizmat qiladiganlar mashinalar" deganda, masalan, ota-onasini tashab, vatanini tashab, uy joyini tashab Alloh yo'liga xizmat qiladigan odamlar, masalan, o'z jonini beradigan odamlar deganda. Endi u paytda nechinchi yil? 2013 yil bo'lsa kerak. Shunda ishlayki o'tirib o'ylanib qolgan edimda, haqiqatdan Allohni bergan buyrug'ini bajaradigan insonlar deganda, masalan, biz shu insonlar bo'la olmayapmiz degan birodar. Keyin juda qiyin ekan deb qo'ygan edim. Shu mujohidlarni tanishlik shundan bo'lgan, lekin masalan, shu 2014 yilgacha Suriyada nima bo'layotganini bilmasdim. Hayib, mana o'zingiz hozirda maskar ustozsiz, yangi kelgan birodarlarimizga ta'lim berasiz. Mana bu ta'lim jarayonlari qanday bo'ladi birodarlarimizga va mana bu maskar, ya'ni yangilik kelgan paytda o'tgan maskar birodarlarimizga yetadimi yoki davomiy ravishda shug'ullanib borish kerak? Yangi kelgan birodarlarga taqriban 40 kuncha biz endi programmamiz shu 40 kungacha davom etadi. Albatta bu 40 kunda ichidagi shu programma o'z ichiga oladiki, shu qurollarni, oddiy qurollarni, masalan, shu tanishtiruv bo'ladi-da, tushundingizmi? Qurol bilan qanday muomala qilish kerak, qanday otish kerak, qanday to'g'ri ushlash kerak, qanday jangga, masalan, birinchi etapa desa ham nima adashmagan bo'laman. Ya'ni bu muaskar faqatgina shu tanishuv muaskari deb hisoblanadi, masalan. Shu qurollari bilan shu tanishtirilinadi-da, masalan. Chuqur kirilmaydi. Ha, chuqur kirilmaydi, masalan. Oddiy shu qo'lga olib, otib va jangda qanday o'zini tutishligi haqida darslar bo'linadi, lekin albatta bu yetmaydi. Yana ham chuqurroq ilm olaman desa, katta-katta muaskarlarga borish kerak, masalan. Boshqa shu ikki xil muaskar bo'ladi. Birinchi nulovoy muaskar deb qo'yadi. Ikkinchisi uje nimalarni ko'tarishlik deydi. O'pitni ko'tarishlik muaskari. Shu. Ya'ni muaskarlar bitta muaskar yetmaydi, yangi muaskar doim ravishda shug'ullanib borishlik kerak. Har doim. Alloh taolo ajizi bersin, Ayub. Amin. Mehmon qilganingiz uchun. Kelganlarga ham rahmat. Alloh taolo. Amin, amin. Ayub, shu o'rinda bir savol bermoqchiman. Mana hozir uyingizda o'tiribmiz. Uyingiz haqida aytib bersangiz. Uy o'zingiznikimi? Ijarami? Qanaqami? Uy ijara. Masalan, ikkita xil nima bo'ladi? Yo g'animat uyda yashaysiz, yo ijaraga olib yashaysiz. Ya'ni asos mana shu 4 million xalq bo'lsa, shu xalq ichidagi o'zini uyini borlar yo bo'lmasa bir tashqariga chiqib ketayotganlar uylarini ijaraga berib ketadi. Tushunib olasiz. Oila ikkitaligiga bitta uy g'animat,
bittiy nima ijara ijarada yashaysiz. Qancha to'laysiz oyiga ijara? 125 dollar kerak. 125 dollar. Bu o'zingiz to'laysizmi? Yo'q. Men 15 dollarini to'lasam kerak. Ya'ni qolgani jamoat tomonidan taqsimi, ya'ni ko'plagan birodarlarimiz albatta savollar bo'ladi. Kelganimdan keyin oilam bilan kelsam nima bo'ladi, boshqa nima bo'ladi degan narsalarda, ya'ni albatta jamoat masalan haligi bir narsani unutish kerak emas, endi savol baribir insonlarda qiziqish bo'ladi, qanchalik tavakkalli kuchli bo'lmasa ham masalan shuncha vatanda Alloh diniga xizmat qilmaganimizda ham yo masalan o'zimiz nafsimiz uchun yurganimizda ham gunoh ma'siyatlarga bosib yurganimizda ham Alloh subhanahu taolo bizga rizq berganda masalan Rossiyada qanchasi yuribdi masalan da nima ish qilib yuribdi masalan, lekin uy joyi borda, hamma narsasi bor, lekin endi Alloh yo'lida chiqqandan keyin Alloh bu narsadan mahrum qilib qo'ymaydida. Baribir qanday bo'lsa ham yordam beradi, lekin alhamdulillah jamoat 75-80% to'laydida. Ikkinchi uy g'animat. Ya'ni nimalar haligi o'ylashmasin, endi haligi borib bosib olibdi, tortib olibdi deg yo'q. Masalan, любой qaysi bir tarixdan boshlabdi, o'zi tarixdan boshlab eski davlat narsalari shu qo'lga olgan odamlarni ostiga o'tadi. Shu xalqni himoya qilayotganlarni nimasiga o'tadi? Ya'ni государствоni boyligiga, bo'lsa mulkiga o'tadi. Baytul mol deydi bizda. Shu narsaga o'tadi, shuni shu oldin masalan nizom zobitlari qochib ketishgan, masalan mujohidlar Idlibni fath qilishganda generallar boshqa. Generallar boshqalar ya'ni shularni uylarini shu mujohidlarga beradi. Agar ikkita bo'lsa, ikkita g'animat uyda yashamaysiz. Bittasini nima olishingiz kerak? Ijara olishingiz kerak. Ya'ni boshqa birodarlarga ham yetishlik kerak. Ya'ni kelib ko'pchilik fikrida bular kelgan ku hammani chiqarib olib uyiga kirib olgan boshqa bo'lgan. Shunaqa. Endi avval Alloh subhanahu fazli ijara bo'lib ham yashagan. Shunaqa. Alloh taolo ajizi. Ya'ni sizning Suriyadan nimalar bo'layotganligini jihod haqidagi fikrlaringiz misol uchun o'zgartirgan narsa yoki misol uchun faqatgina o'sha aytdingizku Muslima opamizni o'sha zolim Asad rejimlari sudrab ketib turgan paytda men g'ururimga tekkan qanday qilib himoya qilsak yoki himoya qilishimiz kerak degan narsa shu bilan uyg'onganmi yoki undan keyin boshqa misol uchun boshqa bir videolar yoki boshqa bir kimsalar yoki umuman boshqa bir insonlar sizga o'rgatganmi yoki biror narsa bir sizga ma'lumot bergan? Rossiyaga 2010 yil birinchi kelganimizda endi akam yur bitta bola bilan tanishtiraman degan. Bu shunaqa gaplashadi degan, ruschada og'zing ochilib qoladi deganda, o'zi o'shlik. Uni akasi, akam uni akasi bilan o'sha, men u bilan teng nimaman. Hozir juda yaqin o'rtog'imiz, Alloh subhanahu taolo qilgan jihodini qabul qilsin. Shu birodar bilan oshna bo'lganmiz shu paytda. Endi yur, u yoqqa boramiz, bu yoqqa boramiz deb gapirishini ko'rsangiz, prosta endi payt ruscha uncha bilmas edim birinchi kelgan kun. Shu tanishib oshna bo'lib qolganmiz, gaplashib yurganmiz. 1-2 yil, 3 yildan keyin birodar hidoyat topgan, namoz o'qishni boshlagan. Bizga o'xshaganlar, sekin tartib qilgan. Ular shunaqa. Keyin 2014mikin shu ketib qopti deb eshitgan edim. Ketib qopti degan. Ham nima deb? Mashalloh deb qo'ygan edim. Endi u paytda namoz ham o'qimas edim. Jumaga chiqib turar edi endi baribir o'zimiz musulmonmiz deb jumaga chiqib turardi. Shunda shu 2015 da boshlanishida shu birodar nimada shu messenjerlardan aloqaga chiqqan. Yaxshimisan, tuzukmisan, nimalar qilib yuribsan? Namoz o'qiyapsanmi deb aloqaga chiqqan. Endi men unga endi sal johil bo'lganman. O'zing kim eding deb qo'ygan edim xullas. Lekin menga shunaqa halimlik bilan tushuntirganki, ya'ni bor yo'qol demaganda, sen men seni yaxshi ko'raman, sen meni oshnamsan. Senga ham jannatlar tilayman, jannatlarda birga bo'lishni xohlayman deganda, shu nimalari o'ylantirib qo'yib, keyin bir darslik jo'natgan, Said Buryatskiy degan birodar darsligi bor. Shu birodar o'zi mujohid odam bo'lganiga men bilmasdim, shuni darsini jo'natgan. Shu birodar masjidda turib da'vat qilganki, mana bugun biz ko'ryapmizki degan, Allohni rasulini sevaman, jonimni beraman deb yurgan odamlar, namoz ham o'qimaydigan odamlar, Allohni sevaman deganlar, ular Allohni sevishmaydi deydida. Agar ular Allohni sevishganda dedi,
yo'q deganda namoz o'qishardi deganda. Endi o'tib ketgan haligacha. Endi haqiqatan shu masalan yoshligimizdan Alloh va Rasuli uchun jonini so'rasiz beraman deysiz-da masalan. Masalan endi biz musulmonlik fitratda bor. Fitrat, musulmonning fitrati bor. Alloh va Rasul desa beraman deysiz-da, lekin Alloh birinchi buyurgan narsa namozda masalan, to'g'rimi? Namozda o'qimasak rostana Allohga muhammad bo'lmasa ekanida namozda o'qishni boshlaganida. Biz Suriya deganida men tasavvur masalan endi hech narsa yo'q deb o'ylaganmanda kelamiz 2-3 oyda shahid bo'lib ketamiz. YouTube'lar yozganmiz endi har xil janglarni ko'rsatib bergan Ahror Shom boshqani ya'ni endi postoyanno jang yuramiz ekan deb shunaqa fikrda bo'lganman. Endi hamma yo'q tashab ketish masalan qiyinda masalan endi onam bilan masalan juda masalan yaqin nimada-da Rossiyaga chiqib ketganimizda ham birga bo'lganmiz masalan. Ayam ishlar edi, men o'qir edim, men ham ishlab. Xullas, onam bilan juda yaqin nima dedik? Ya'ni har bir inson onasini yaxshi ko'radi-yu. Masalan, endi shuncha musulmonlarni o'ldiryapti masalan. Endi ketmasak bo'lmaydi deb, ashy bitta kulimitsan nima men shu opani shuna qilishgan. Birinchi qalbingizga solgan jihod qilish kerak degan narsani. Endi bormasam qanaqa erkakman, qanaqa musulmonman degan narsa. Shu. Alloh taolo avvalo hujjatingizni qabul qilsin. Haqiqatda o'z aytgandek, ota-onani tashlab ketishlik, endi biz vatanlardagi holatga solishtiradigan bo'lsangiz, yoshligimizdan ota-onani rozi qilish kerak, ota-onani albatta dinimiz bu narsaga buyuradi, lekin albatta o'z aytgandek, xoliq buyurgan paytda mahluqqa itoat qilinmaydi. Alloh taolo hujjatingizni qabul qilsin. Amin. Endi yana bir savol, bitta mujohid zo'r jangchi bo'lishlik uchun. Ya'ni bitta yangi mujohid odam keldi. Bu zo'r jangchi bo'lishlik uchun nechta qurolni bilishlik kerak? Nechta qurolni yaxshi bilishlik kerak va bunga qancha vaqt ketadi? Mujohid odamga o'zi shu shturm qiladigan mujohid odamga vojib deb bilamanki, 3 ta qurolni bilishlik kerak. Bu birinchisi o'zining quroli avtomat, oddiy avtomat va ikkinchisi pulemyot. Uchinchisi granatomet. Chunki jangga kirganda masalan pulemyot ishlatishni bilmay qolsa ham qiynaladi. Masalan qo'liga tushib qolsa, o'zini qurolda otib ketish kerak, tamam. Va dushmanda masalan harbiy nimalari bo'ladi, texnikalari bo'ladi, masalan. Va shularni qaytarib olishlik kerak. Ya'ni oldida dushmandagi yotgan bo'lsa ham olib o'ziningida qa bemalol otib ketishi kerak. Shuning uchun 3 ta qurolni vojib deb bilaman va endi boshqa qurollarni, og'ir qurollarni ularni o'rganish endi o'ziga bog'liq. Har bir insonni o'ziga bog'liqda, ya'ni qay darajaga yuqoriga ko'tarishligi masalan, kelib bitta muaskar o'tib, men endi haligi bo'ldim, muaskar o'tdim, mujohid bo'ldim, endi zo'r jang qilaman deishlik xatoda bu. Chunki dushmanlar har doim o'zini ustida ishlab kelgan. Har doim o'zini ustida, har doim yangi narsalar, yangi g'oyalarda olib kirib kelgan. Va mujohidlar ham o'zini ustida ishlashi kerak. Masalan, stressli situatsiyada trenirovka qilgan holatiga kelib qoladi-da odam. Masalan, bir hujum bo'lib ketib qolganida, boshqada, ya'ni odam insonga qo'rquv kelganida nimani trenirovka qilgan bo'lsa, shu narsani qiladi-da inson, tushundingizmi? Lekin haligi o'yidagi, fikrdagi narsani qila olmaydi. Faqat shu trenirovkada, muaskarlarda qanaqa doim qilib yurgan, masalan, trenirovka qiladigan odamlar, masalan, shtanga ko'taradigan, boshqa qiladigan odamlarda mishsi pamiti bo'ladi deydi, ya'ni aqli bo'ladi deydi, eslab qoladi deydi, qancha kilogramm ko'targanini. Va shu qurolda ham xuddi shunaqa. Siz qancha otib, qancha chiqarib nima qilganingizlar sizda tezligi oshadi va har doim trenirovka qilib kelsangiz va ertaga dushman bilan yo'liqib qolganingizda o'zingizni yo'qotib qo'ymaysiz. Shunday qilgan ishingizni qilib ketaverasiz, ya'ni trenirovka qilganingiz. Agar trenirovka qilmasdan tashlab qo'ysangiz, holat achinarli bo'lsa kerak, vallohu alam. Hozir siz 3 ta qurolni sanab o'tdingiz. O'zining avtomati, granatomet va pulemyot. Bundan tashqari ba'zi birodarlarimizda savol bo'ladi-da, ya'ni bu yerda pistoletlar bo'ladi, misol uchun. Ba'zi birodarlarimizda tushuncha borki, nimaga shuncha og'ir yuk kerak? Bu yerda bitta pistolet bilan kirsa bo'ladi, misol uchun, bu bilan farqi borku, og'irligimi? Albatta, farqi bor. Nima uchun, ya'ni bu oddiy bu bilan kirmaymiz-u, avtomat bilan obvezatni kirishimiz kerak. Ya'ni ba'zi birodarlarimiz men pistoletlarga kirib qo'yaman degan tushunchaga kelib qolishi mumkin-ku. O'zi pistoletni nazachenasi bor. O'zi har bir o'zi shturmovik birodarlarda, shturmovik odamda ikkinchi quroli bo'lishlik kerak.
Yani hücumga kiradigan odam. Çünkü bitta qurol ishdan chiqsa, hatto o'zini saqlanib qilgani, masalan, o'zini jonini saqlab qolgani va dushmanga sapratiyleniya qilgani, ikkinchi qurol bo'lishi kerak yoki pichoq yoki pistolet bo'lishi kerak. Hatto oddiy pistolet bo'lsa ham, masalan, pistoletni prezentatsiyasi jangga kirishlikka nima qilinmaganda o'zi. Masalan, avtomatlarda o'zi jangga kirib uzoqdan jang qilishlik, masalan, pistolet o'zi ishlaydigan 50 metrga agar tegizsa katta gapda, tushundingizmi? O'zi 20 metrga ham pistoletda tegizish qiyin. Nima kerisi, stvoli kichkina. Tamam? Va otganingizda addachani ko'p beradi. Avtomatdan ko'ra pistoletda otishlik qiyinda. Shuning uchun pistoletlarda ham muvaffaqiyatlarini o'tib qo'ygan yaxshi. Lekin janglarga ikkinchi qurol nimasida olib kirgan. Yani tayyor qurol turganda buni tashlab turib pistoletdan kirish. Yo'q, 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 bo'lmaydi. Men islayman shu Mansur Rahimahulloh birodarda bo'lgan bo'lsa kerak. Shu pistoletda boradi birodarda. Dushman bilan shunday yo'l qilib qo'ygan. Avtomat otganda avtomat otmay qo'ygan. Nima o'q tugab qolganmi yo bo'lmasam nima avariya bo'lganda xullas avtomat. Avariya deganda birodarlar tushunmasligi mumkin. Agar otayotganimizda avtomat o'zi otmay qo'ysa shuni avariya deydi. Qochib magazinlar chiqar alishtirilinadi. Va shunda shuni avtomat tashlab turib pistoletni chiqarib pistoletni otganda, tushundingizmi? Shu narsalarni trenirovka qilgan boshqa endi sabrazitilni birodar bo'lganda. Shunga pistoletlar shunga kerak. O'zi aytganidek, ikkita oilam bor dedingiz. Lekin ba'zi birodarlar, mayli bittadir, boshqa umuman olib aytganda mujohidni oilasiga vaqti qanday bo'ladi? Masalan uchun siz instruktorsiz, askar ustozisiz, yaqinda Alloh taolaning ta'limlari yana boshlansa kerak. Deyarli kunduz kuni vaqtingiz bo'lmaydi, boshqa bo'lmaydi. Umuman olib aytganda, mujohid odam oilasiga qanday vaqt ajratadi? Masalan siz o'zingiz ham. Avvalambor shu nima mujohidlarda ayollari nimalardan ko'proq o'zi mujohidlardan ham ko'proq ajratilsa kerak deb o'ylayman. Chunki sabr toqat bu ba'zi bir qiyinchiliklarga sabr qilishadi endi. O'zim vaqt ajratishimizga kelsak, masalan, o'zi muaskar yangilarga boshlanmasa ham, eskilarda muaskar doimiy bo'lib turadi. 4 kun ishlasam, 2 kundan bilaman. Ya'ni shu 4 kunda ichida ertalab chiqib ketaman, kech payt kelaman. Bo'ldi, shun bilan dam olaman. Ya'ni ertalab shunaqa 4 kun. Shu 2 kun qolganida 1 kun uni ishini qilaman, 1 kun buni ishini qilaman, ya'ni vaqt ajratib turamiz. Lekin 1 oy 40 kun muaskar bo'lganda 40 kun shu faqat shu juma kuni dam olaman. Lekin endi vaqt ajratilinadi, masalan, u yoqqa parkka borasiz, u yoqqa borasiz, endi dam olgan paytda-da. Haligi jihodni romantikasi deysizmi? Maşallah. Va misol uchun qarang, o'g'lingiz Shuayb necha yosh? Shuayb 6 yil hozirab kelaman. Ta. O'zbekdi bolasi. O'zbekcha bilmaydi. Suriyalik o'zbek. O'zbekcha bilmaydi, ke. Hatto. Ishlab olaman. Shalom umur. Alhamdulillah. Kim umrong? Tamam, bala. Birdan. Dejay. 6. 6. Onasi 6 yosh. Arabligiga nima gapiradi? Arabcha gapiradi. Mashallah. Bu esa sizning nomingiz? Bu Yahyo bek bo'ladi. Ay, mashallah, Yahyo bek. Necha yosh? Bu 6 oylik bu. 6 oylik. Ha, oy mashallah. Endi uyg'on. Tushunmayapti nima bo'layotganini. Inshaalloh. Hozir eng kattasi bu, eng kichkinasi. Ha. Yahyo bek deb ism qo'yganim sababi Zakariya alayhissalomni o'zi ayoli ham farzand ko'ra olmaydigan bo'ladi-da. Shu uzoq farzandli bo'lmagan Alloh subhanahu taolo duo qilib so'raydi. Shu mendan keyin zurriyot qoldir deganda shu oyat tushadi, biz senga farzand beramiz, uni ismi Yahyo deydi-da. Shunga Shuaybdan keyin ancha farzand bo'lmadi-da. Ya'ni Yahyo tug'ilib qoldi, biz ham uzoq kutganimizga Yahyo qo'yib yuboraverdik. Ha, mashallah. Shunda berib kela. Bitta. Ta. Ha, mashallah. Bu bolani laqabini bilasizmi? Yo'q. Bu bolani laqabi Shuayb Fathul Quds. Tug'ilganda shunaqa deb qo'ygan. Inshaalloh. Haligi har bir mujohid o'zini bir orzusi bo'ladi-yu. Rasulullohdan Ali ibn otasini qanaqa orzusi bo'lgan masalan. Muhammad Fotih qanaqa orzusi bo'lgan, masalan, Muhammad Fotihning onasi 4 yoshligidan 5 yoshligida olib chiqib dengiz oldida Istanbulni ko'rsatganda Konstantinopolni ko'rsatib, shu yerni fath qilishing kerak degan. Har bir onani yo bo'lmasam otani o'zining orzusi bo'ladi. Inshaalloh biz ham farzandlarimiz shu fath. Mashallah. Al-Quds fath qiladi deb inshaalloh. Mashallah. Tabarakalloh. Alloh subhanahu va taolo albatta
terbiyeler, yaşlı giden bana şimdi gayelerden elbette farzantlar terbiyelenişti kereydi. Çünkü Müslüman avulat ki karasayız, rosa olup karagende Özbek zaman nemelerde tarih yakaladığı Musa'yız kimler çıktı? Bukhari'ler, Tirmizi'ler, alimler cihattan bunlar. Komandolar cihattan, Celaladın Mengübeyir'de değilsin. Seyfüdün Kutuz Rahim Allah mı, başkaları mı? Elbette komandolarımız, elbette biz milletçimiz miyiz? Lekin bizde diyorlardı, bana şimdi insanlar çıkandı. Lekin bugün yaş avlat nege havas kılıyordu? Kimlerge havas, kimlerde okur, kimlerge okşayız kılıyordu? Kare degen bu ses hazır, yaş avlat az misal için oğlum inşallah Kudüs fethkıladı deyersiz. Lekin Özbekistan'dakiler hala Kudüs'te nemanligini, Kudüs tanigan taqdirda ham biz uchun qanchalik ahamiyatga egaligini hech kim bilmaydi. Chunki biz ota-onalarimiz, ya'ni bu narsani bilmaydi, yosh avlod bilmaydi, davlatni, siyosati bu narsani manfaatdor emas bular durgachlikdan. Albatta farzandni bunday tarbiya qilishlik bu juda ham buyuk bir ishlardan inshaalloh. Albatta, albatta. Tarix inshaalloh tarix masalan o'ris bostirib kelganida mujohidlar chiqqanmi bizni yerlardan masalan O'zbekistondan boshqa nima qilib shu nimalarga o'rislarga qarshi jang qilganlar shularni bosmachilar deb nima qiladi bilasizmi tashi paytda qoralab kelganda ularni hammasini har doim shu haqqa chiqqan odamlarni qoralab keladi boshida keyin tarix baribir ularni ismini oqlab qo'yadi masalan hozirgi davlatni nima siyosatini qarasangiz ular bosmachilar ular xalqimizni himoya qilganlar bo'lgan deb hozir tan oladida masalan hozirgi davlat oqlayapsiz oqlayapti chunki kimga qarshi jang qilgan masalan baribir inshaalloh tarix oqlab qo'yadi inshaalloh to'g'ri yo'lda yozib qo'yadi inshaalloh Alloh subhanahu taolo shu farzandlarimizni yo biz bilan shu olib qo'yilgan yerlarimizni qaytarib bersin inshaalloh Alloh taolo qismatchilardan qilsin yana endi bu meni holatim hozir oilaga vaqt ajratish nimasida gapirgan edik bu meni nima lekin aksar birodarlar o'zi masalan muaskerlerden ki ribot mesela bir ayda 15 gün ribotu bo'lsa qolgan 15 günü yani uyda da mesela endi meniksal kamroq nima bo'lgan edi ish ko'pligi uchun lekin birodarlar bir birodarga juda havasim kelgan edi bir uyga mehmon darchilikka borganimda uyda doska turgan oilasiga shariy nima o'tgan shariy ilm dars berib mesela shu paytda biz katta bir shayxdan dars olayotgandik siyosiy dars mesela hozir domla berib kelyapti-ku darslarda shu darslarda o'tgan edik shunda shu birodar u yoqdan olib uyga kelib uyga bergan bir havasim kelgan edi shu narsalarga shunaqa ba'zi mujohidlar shunaqa ta'lim beradi masalan oilalariga masalan vaqt ajratib farzandlariga masalan lekin o'zim ishda bo'lib qolsaman masalan lekin bolalar boshqalar ta'limsiz qolib ketmaydida endi maktabdagi ta'limlar ham ancha boshqacha ancha boshqacha masalan birinchi oilani nimasi o'zi mana shu Idlib deydi o'zi shu mana shu nima ham mahalla ham shulardiki shularni oilasiniki qarindosh urug'lar shuni akasini o'g'li bor maktabda ta'lim oladi shu she'r yodlatishgan ekan haligi bir nima tugagandan keyin bir выпускной bo'ladiyu bilasizmi nima deydi birinchi sinf ha birinchi sinf ikkinchi uchinchi sinf tugab nima bo'lganda she'r yodlatgan ekan shu she'rida aksari shu biz shu yerlarni qaytarib olamiz shariatni o'rnatamiz biz ashoblarni nevaralarimiz biz sahobalarni nevaramiz umar roziyallohu anhu nimalarimiz avlodlarimiz deb gapiryapti haligi nima ta'limni ko'rib ichingizdan xursand bo'lasizda что yoshlar shu narsani masalan biz buncha narsani bilmasdik masalan shom yeri borligini bilmasdik deyapman maktabda masalan bizga maktabda sen maymundan bo'lgansan deb nima qilganda ta'lim berganda qanchalik bizni davlatlarimiz masalan hozirgi kunda ham bu narsa ta'lim ha hozirgacha ham bor xohlasang xohlamasang shu narsani nima kirdiradida kimdir qabul qiladi kimdir qabul qilmaydi lekin baribir misol uchun qabul qiladimi qabul qilmaydimi maktabdagi farzandingiz misol uchun xuddi shunday holat misol uchun o'zbekistonda ham e'tibor bersangiz albatta bitta odam ish bilanman otasi ertalab ishga ketadi onasi ishga ketadi bola qayerga bog'chaga bog'chadan keyin maktabga maktabda уже tarix darsidan yoki boshqa narsadan beriladigan o'zi aytmoqchi birinchi dars shu уже odam maymundan уже haligi o'zi men musulmonman lekin odam maymundan tarqalgan deb o'sgan avlod qayoqda turibdi-yu deng endi bu yerda olloh va rasulini tanigan holatda biz ollohni shariatini o'rnatamiz biz ollohni dinini qoyim qilamiz biz sahobalarni muhammad sallallohu alayhi vasallamni avlodimiz yoki ummatimiz deb turib taniydigan va o'sadigan avlod qaytaribdi deysiz dushmanini bilib
Ko'rsatdi-da. Dushmanini bilib, masalan, bizga o'xshab 20 ga kirganda dushmanning kimligini bilmaydi-da. Hozirdan dushmanning kimligini biladi-da. Shu narsa farqi bor-da, masalan, Talibonga masalan, nimaga 40 yil deganda, masalan-da, Nusrat, katta Nusrat kelib Afg'onistonda olib qo'yishdi. Sabab eng katta sabablardan biri shu yoshlardan ta'lim qilgan. Masalan, 20 yil oldingi yangi tug'ilgan go'daydi, masalan, shuni tarbiyalab, 20 ga kirgandan keyin shu bolalar oldi-da. Nimaga? Chunki dushmanni tanigan va o'z tarixini biladi va maqsad nima biladi. Shu. Lekin o'zining tarixini bilmasa, Movarounnahr yerlarini oladigan bo'lsak, qanaqa nimani olib kirib kelganda hozir masalan. Kim o'ylabdi-ki, masalan, shu nimadagilar hozir ko'p videolar ham tarqab ketdi, masalan, payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni so'kadigan odamlar shu o'zbeklarning ichidan chiqadi degan, masalan, ateistlar qayerdan keladi degan, shu nimaga baribir tarbiyadan-da bu, tushundingizmi? Rossiyaga olib chiqib ketgan, masalan, Rossiyani bog'chasiga bergan, boshqa bo'lgan shu yerlarda katta bo'lib ateist bo'lib katta bo'lganda, o'rislar aksar ateist. Shuna, aksar ateist. Nomi xristian bo'lishi mumkin, lekin aksar ateist. Shu o'zbeklarda ham ko'p shu yoshligidan masalan shulardan ta'lim olib turib, ateist bo'lib ketadi. Shu men Tataristonda o'qiyotganimda birodar, işte birinchi nima Tatar va Rus davlat nima maktabiga kirgan edim. Tatarlar ham Turonda, tushundingizmi? Masalan, baribir turk til biz bir-birimizga yaqinroqmiz, nimaga o'risga qaraganda, tushundingizmi? Lekin ular shunaqa o'ris shunaqa nima qilib o'rganki, men uzoqroqda, lekin o'ris to'ziga qarasa, tushunyapsiz? Lekin o'zi haligi nima oy bilan nimani osoladi musulmonman dedi, boshqa dedi, lekin o'risdan kam ichmaydi. Tushundingizmi? Shu mayaqqa kelib tatar birodarlarni ko'rmay hayron qolgan. Bor ekan birodarlar, tushundingizmi? Ya'ni bular musulmon bo'lmasa kerak deb o'ylardim. Ashirda ichidagilar ishonmayman dedi-da, tushundingizmi? Jangga nechta o'qib kirasiz? Jangga o'zi oldin shu Kavkaz birodarlar bilan yurganimizda nizom bor edi. Nizom ya'ni tartib. Tartib, ha, tizim. Ya'ni shu narsa bo'lishi kerak. Tushundingizmi? 300 ta o'qib kirasiz. Ryukzakda o'zida. Magazinlar nechta bor? Magazinlar 9 ta bo'lish kerak edi u paytda. Ha, bittada 30 ta. Hozir endi sal tajriba ham o'zi ko'rsatadi. Masalan, 3 ta magazin bilan 200 soat jang qilsiz bo'ladi-da. 3 ta magazin bilan, ya'ni hozir 270 ta magazinlarda shunday bo'ladi. 270 magazinlar, 300 ta ya'ni 570 ta o'qib kirishlik kerak. 570 ta 600 ta o'qib kirasiz o'zi bilan. Ya'ni Alloh olam nimasi dushmanlar zaxirasi bo'ladimi yo'qmi? Ya'ni har xil holat bo'lishi mumkin-da shuning uchun. Qayerda jang bo'lishi qat'iy nazar, shahar jangimi, boshqa jangimi farqi yo'q. Ya'ni shu 600 ga yaqin o'qib kirasiz. Ha, shunaqa. Endi hozir 5 ta magazin olib, 6 ta magazin, avtomatdagi bilan 6 ta magazin va shu 300 ta o'q olib kiraman jang. Alloh taolo men uchun qiziq, lekin ko'plab birodarlarimiz uchun ham qiziq bo'lsa kerak. Qaysi jangda ko'proq o'q otgansiz va nima sababdan? Shu 2017-yil bo'lsa kerak, yo 16-17 yillari 1070 degan kichkina shahar, yangi shahar qurilgan. Shu yerga hujum qilingan, Halab nimasini ochishligi, qurshovligini ochishligi uchun. Shu shaharda ichida jang qilingan, shaharda ichida jang qilishi qiyinroqda. Oddiy masalan qishloqlarga qaraganda shaharda ichida binolar, shu narsalar ko'p. Shu yerda jang qilishlik qiyin, ya'ni ko'p otishingizga to'g'ri keladi. Biron bir birodar o'tishligi uchun ham prikrivat qilib turishingiz kerak bo'ladi. Shunga avtomat bilan yaxshi obrashenie qilishni bilish kerak, obrashatsiya qilishni bilish kerak avtomat bilan, ya'ni bittalab otishlikda, avtomat ichki otishliklar shu paytda bilish kerak edi, tushundingizmi? Shuning uchun mingtadan ko'p o'q otib yuborganman shekilli. Endi dushmanlarni ham o'ldirganmiz u yerda. Lekin shahar jangi qolgan janglarga qaraganda qiyinroqlik uchun. Ko'proq o'q, ya'ni prikrivat qilganda yoki boshqa shunga ketishim ketgan. Ha, shunaqa. Endi dushmanni ko'rib turasiz, masalan, yugurayotgan dushmanlar bo'ladi, masalan, qo'limda avtomat bo'lsanglar bo'ldi, tegizib olaman deyishlik ham xatoda, masalan, plotniy jang bo'lganda, juda yaqin orada 50 metrdan bo'lgan, biz bitta uyda turibmiz, ular narigi uyda turibdi. Shu uydan otishma ketyapti ular bilan, tushundingizmi? Shu paytda nima bo'ldi, yo'qotib qo'ydik ular qattalarga. Ko'rinmayapti qattalar. Kofirlar. Ha, kofirlar. Xullas u shahar orqasiga o'tib ketishgan ular. Va zasada qilib pistirma deydimi? Pistirma qilib kutib turishgan. Endi shaharda yo'lda yurishlik xato.
Jangda o'zi de yo'lda yurishlik xatodir, tushundingizmi? Nima kerak, siz shu yo'llarni pristrelka qo'ygan, katta havonlari bilan, katta artilleriyalari bilan shu bilan urib turadi. Yo'lda yurishlik xato. Shu nimaga itoat qilganda, shu devorlarning orasidan yurib nima qilyapmiz? Tikta birodarlar yo'ldan o'tib ketayotganida pistirmadagilarni ko'rib qoldik. Xullas, tomda nima beryapti? Razvedchiga kelishdi deyapti. Nima 2-mi, 3-chi etajdan pulemyotini chiqarib, prosta shu yo'lga otyapti ular. Bitta birodar zamin bo'lgan. Shularga otib nima qilib, uylariga kirib, shu pozitsiya olib, nima qilib, ularni yo'qotib qo'ydik. Shu to'rimizdagi uydagi bilan, lekin qatta otganini bilmayapmiz. Keyin shu kamera bor edi. Kamerada yaqinlashtirib, qattaygina 1-chi etajda qarasam, ko'k nima bo'lar edi. Yopib qo'yadi-yu, tepa nimaga o'xshagan. Brandani deb. Ha, shunaqa, ha. Shun bilan yopib qo'ygan, 1-chi etajda temir bo'lgan, shu yerda yopib qo'ygan, shu havoda ochilib yopilyapti, ozgina tushundingizmi? Shuni qarasam, tagida bir 50 tacha dushman turibdi-da, u yoqdan bu yoqqa ular yuribdi. Keyin birodar granatomatchi birodar bor edi, nima bor? Protivopexotnik karandash deb qo'yadi. Shun bilan soldi, dedim. Pida soldi, shu o'rtasiga kirib keldi. Nima? Shunaqa baqiryapti endi. Nima birinchi pistirmada kutib turgan bo'lgan. Ha, o'zi pistirmada kutib turishgan bo'lgan. Kelgan shu uydan yugurib chiqib ketishyapti. Ular yugurib uyda orqasiga o'tib ketyapti. Otayapman birinchisiga 50 metr da, maksimum 70 metr. Tegmaydi dedi yugur ekan odam. Shunaqa tez yuguryapti. To'xta, boshqa narsa qilamiz. Yangi kelganmiz, 2 yilmi bo'lganda kelganimiz. Kelgan dagonkasiga otdim. Ya'ni chiqishini bir ko'zim bilan qarab turdim. Ikkinchi chiqayotgandan keyin o'sha yuguradigan yo'liga otdim. Shunda bitta ikkitaga ofirlarda o'ltirganmiz. Qolganlari nariyaqa o'tib ketishgan. Shuning uchun ko'p o'q otilgan. Shahar jangida nimalar ko'p bo'ladi-da. O'g'ullar, boshqalar otib kirishingiz kerak bo'ladi. Uyda odam bormi yo'q bilmaysiz. Shuning uchun o'q ko'p ketadi. Alloh subhanahu taoloning yo'lida hijratga chiqqandan keyin inson ba'zi narsadan emas, juda ham ko'p narsadan voz kechishlikka to'g'ri keladi. Yani men sizga qisqa qilib savol beraman. Alloh yo'lida jihodga chiqdingiz, hijratga chiqdingiz. Va bunda nima topdingiz, nima yo'qotdingiz? Yo'qotishga keladigan bo'lsak, birinchi o'zi shundan boshlasak, masalan, uydan har bir odam chiqayotganda nimani yo'qotaman deb chiqadi o'zi masalan. Yo'qotishga keladigan bo'lsak, yo'qotishli narsa katastrofichiskiy bo'lgan. Masalan, oila bor, ya'ni ota bor, ona bor, masalan, endi dadam endi aytganimdek, 14 yildan beri ko'rmaganman. Lekin onani tashab kelishlik eng qiyin shu onani tashab kelishlik bo'lsa kerak. Chunki sizga qanaqadir bir nimasi bo'ladi-da, o'g'lim mana qiladi, bunday qiladi degan baribir qanaqadir rashoti bo'ladi sizga. Shunday. Aka masalan, aka, uka, opa, singil deganidek-da, masalan, shular tashab bir yaxshi yashab turgan, endi o'zimiz o'ylagan yaxshi yashab turgan, masalan, odamlar yaxshi yashayapman degan hayot tashab kelishlik shu narsalar yo'qotilinadi-da baribir. Ya'ni shaxsiy hayot. Ha, shaxsiy hayot umuman xayrlashadi. Yaqinlar. Ha, yaqinlar bilan masalan. Va bilasizki, siz bilan bir aloqa qilmaydi, masalan, kelganingizdan keyin. Haqiqatda masalan, onam bilan 7 yil, 7.5 yil bo'ldi gaplashmayapti. Qo'rqishadi gaplashgan. Bo'lmasam, xullas. Ya'ni albatta uylarga tazyiq bor, ya'ni siz bo'lib albatta, albatta. 1-2 ham emas-da masalan. Tushunyapsizmi? Hattoki ular o'zini nimasiga ham itoat qilishmaydi-da o'zlarining zakonlariga. Masalan, men kim bo'lishimdan qat'iy nazar, masalan, Usoma beriladim bo'lsa-man, ota-onam menga javob berish kerak emas, chunki men 18 ga kirganman, o'zimni hayotimni o'zim hal qilaman-da, chunki ota-onam men qilgan ishga ota-onam javob bermaydi, lekin bular javobgarlikka tortadi baribir. Xohlasa, xohlamasa. Masalan, lekin zakonlarda haqqi yo'q. Masalan, men bilan gaplashishlikka yo'q. Ya bo'lmasam hattoki moddiy yordam berishlikka o'g'liga ularda zakonida nimasi bor? Sekularizm dinida nimasi deymiz? Sekularizm zakonlarida bu narsa bor-da, ya'ni men usoma beriladim bo'lsam, menga o'g'lim deb turib gaplashishlikka nimasi bor, lekin bosim katta, bari qo'rqishadi gaplashgan. Na akam bo'lsin, na onam bo'lsin. Yo'qotish narsalar shu. Lekin topiladigan narsalar hamma yo'lda yopib tashlaydi, o'g'ling. Tushunasizmi? Ya'ni ertaga masalan shuncha nima ko'ryapsiz kelishimdan oldin ham borsang tezda nima o'lib ketasan, boshqa bo'lasan degan odamlar chiqadi-da baribir. Lekin shu tengdoshlardan 8 yil masalan yurgan bo'lsam, mana shu yerda 4 yil bo'lganida men tengdosh oshnamda endi meningit bo'lib o'lib ketibdi-da. Yaxshi bola edi. U ham bir
boring, ko'ring, orqasidan biz boramiz deydigan bola edi-da, necha aytganda, xullas. Shu Alloh subhanahu taolo qachon olaman desa, olaradi, lekin bu yo'lda yo'qotadigan narsalaringiz, beriladigan narsalarning oldida bundaycha aytganda kichkinagina narsada, shunday. Qaysi inson orzu qilmaydiki, ertaga odamlar dahshatli kunda turganida, qiyomat dahshatli kunda turganida siz otangiz oldiga kelib, albatta musulmon ahlingiz oldiga kelib, rosa qiynalib turganda yuringlar, siz jannatga olib kirib ketaman deyishlik bu katta narsada, bu shunday. Topiladigan narsa shu, shuda o'zi nima shahid bo'lgan odam qiyomatda haligi qiyinchiligining dahshatidan qutqarilib qoladi, omonda bo'ladi, tushundingizmi? Topiladigan narsalar shularda. Masalan, lekin kelganingizdan keyin Alloh subhanahu taolo sizni yakka tashlab qo'ymaydi-da. Haqiqatan bor, masalan, kimlardir oila bola chaqasini tashlab keladi, kimdir masalan johil bo'lganmiz, masalan, haligi sevgi muhabbat degan narsa bo'ladi masalan-da, tushundingizmi? Shularni masalan shayton vasvas qiladi va qanday tashlab ketasan deydi, tushundingizmi? Qanday tashlab ketasan shuncha narsani? Mo turibdi, mana turibdi. Osmon turibdi, musaffo degan narsa. Shuningizda qanday tashlab ketasan deydi. Omonlik, tinchlik. Ha, omonlik, tinch. U yoqqa borsang, o'limga tiqasan. U yoqqa borsang, seni tiqib yuboradi degan fikr baribir keladi-da, xohlaysizmi, xohlamaysizmi. Shaytonda hadis bor bu narsada. Shayton shu yo'lingizga tushadi-da. Tushundingizmi? Boylangan ot bo'lib qolasan deydi-yu. Bula shu. Keyin hamma narsani tashlab kelganimdan keyin topgan narsalar Alloh subhanahu taolo har biriga bir nima qilib beradi, masalan, kelganimdan keyin 1.5 yildan keyin uylanganman, 1 yilchadan keyin. Shu Suriya nimaga uylanganman? Suriyaga, xalqni nimasiga-da masalan. Haligi odamlar aytadi-yu, bular xalqlarni mana qilib oldi, boshqa qilib oldi deb. Xalq onasi shu o'zi rozi bo'lib berganda, sovchilikka borilgan. 4 qizini, 4 qizini hammasini muhojirga berdi. Muhojirga berdi. Shunaqa. Keyin shu bundaycha aytganda Alloh subhanahu taolo bir narsadan mahrum qildimi? Masalan, shu narsa Allohni yo'li dedi, mahrum. Allohni yo'lda kechib chiqdingizmi? Alloh subhanahu taolo bu yerdan berib qo'ydi-da, masalan. Keyin yillar o'tib, ancha bo'ldi, masalan, oila ham keyin ikkita bo'ldi-da, masalan, shuningizmi? Shunaqa. Endi albatta aytib o'tganingizdek, yaqinlaringizni yo'qotdingiz va Alloh subhanahu taolo shuni o'rnini to'ldirgan holatda yaqinlarni ham albatta berdi. Lekin albatta do'stlar yoki yori birodarlar bor. Vatandagi Alloh xolam do'stlaringiz bilan gaplashmasangiz kerak. Qiyin ular endi ota-onangizga qo'rqishadi. Endi do'stlaringiz Alloh xolam mustasno, ya'ni ular ko'proq qo'rqitsa kerak. Ya'ni bu yerda do'stlaringiz yo'qotdingiz. Do'stlaringiz sizdan rozi emas. Bu yerda ham do'stlar topdingizmi? Albatta. O'zi aytdim o'tganda, yoshligimdagi oshnam bor deb. Nima kameraga olib o'tirganda orqada. Shu oshnam bilan shu eski oshnalarimni mashin bilan mashinada gaplashtiramiz. Qolganlar gaplashmaydi. Lekin bu bir narsani ochiq aytish kerak. Bir narsani ochiq aytish kerak. Balki ertaga bu videolarni akam ko'rar, boshqasi ko'rar, xafa bo'lar-da balki eshitib turib. Lekin shunaqa bir birodarlar borki, aka, shu siz tug'ishgan akangizdan ham sizga yaqinroqda. Nimaga demaysizmi? Chunki jang maydonida sizning qoningiz bilan uni qoni bunday aralashib ketganda, tushundingizmi? Shunaqa birodarlar bor, masalan, tug'ilgan akamdan ko'ra ko'proq yaxshi ko'rsam kerak. Masalan, Firdaus rahimahullohni eshitsiz, eslasangiz kerak, shayda birodar dushmanlar ichiga kirib, ancha istishodiya qilgan birodar. Shu ketishidan oldin bir kunmikan oldin, kech payt kelgan oldim, uyga ketyapman, men qaytmayman deb kelganda birodar, tushundingizmi? U bratta bor-u aka. Shu haligi dunyoga alishmaydigan birodarlardan, tushundingizmi? Shunaqa yaxshi ko'rardim, Alloh subhanahu taolo jannatlarda birga qilsin albatta. Endi shu birodar masalan o'zim akalarimdan ko'ra yaqinroqda bitta jangda bo'lganmiz masalan. Buni qanaqaligini bilasiz birodarga. Lekin 1070 jangida ribot turganda tank urganda uyda qo'lim mashada bunday suvga chiqib ketgan, sinib ketgan qo'lim. O'zi baquvvat birodar edi o'zi. Firdaus qo'li sinib. Firdaus qo'li sinib zaxmin bo'lib yotganda shu nimada bazada yotgan edi, shu bo'ydoqlar yashaydigan bazada. Bitta birodar shu temir qo'ygan, temirga ozgina tegib ketdi deb birodar shunaqa yig'layapti aka. Haligi hali unaqa narsa hissiyot bo'lmaganda menda, tushundingizmi? Haligi birodarga shunaqa nima og'riq, o'zim yig'lab yubordim haliginiki. Birodarni og'rig'iga, ha, og'rig'iga o'zim yig'lab yubordim. Shu haligi shuncha yaqinlikda, Alloh subhanahu taolo shunaqa birodarlar beradi aka. O'zini aka-ukasidan ko'ra ham yaqinroqdi. Men tanigan ko'plagan birodarlar shahid bo'lib ketdi. Umar rahimahulloh, Bojam, Bojayev, Firdavs va yaqinda
Sayfullah ülkeye şahit olup gitti. Allah ona bu hakkında postam koygandı şimdi. Sizlerini yani bir yerdeki braderçiliklerge albatta bitta jangda jang qilishlik odam yaqinlashtiradi. Yana nima yaqinlashtiradi? Ya'ni asosiy sizlarda misol uchun albatta bir insonda bir insonga bo'lgan hamma birodar bilan Alloh ham qo'shilib jangga kira olmaysiz. Ha. Ya'ni ba'zi paytda xabar bo'ladi, ba'zi paytda xabar bo'lmaydi. Nima yaqinroq qiladi insonlar? Ya'ni sizni birodarlarga, birodarlarda sizga nima yaqinroq qiladi? Menga ko'proq yaqinroq qiladigan masalan, haligi bunday shab kelishib ketadigan birodarlar o'zimiz haligi bir pas til topadigan deydi. Shunaqa birodarlar va Allohni yo'lida jiddiy jahd qiladigan birodarlarga ko'proq yaqinlashasiz. Shunaqa masalan Firdavs birodar ham haligi jang qilish kerak, un qilish kerak, bu qilish kerak, jangda ham ey g'animalar tushib qoldi, rosa ko'p g'animalar tushib qoldi. Aytayapman, mashinani olib chiqib ketdik. Yo'lda rasuvlayapti-da. Ve hozir turib turing, hozir kiramiz shu nimani olib desam, yo'q, men kirishim kerak dedi. Chiqib kirib ketdi-da. Shunaqa birodarlar bilan nima qilasiz? Shu bog'lab turadigan narsa shu haligi birodarlarda Alloh yo'lida xizmatni ko'proq qilay degan birodarlar shu narsa yaqinlashtiradi. Albatta, ya'ni Alloh yo'lida mana bunaqa xizmatga tayyor bo'lgan insonni ham Alloh subhanahu taolo boshqalarga yaxshi ko'rgizadi. Albatta, albatta shunaqa lekin. Alloh taolo birodarlarimizning shahodatini qabul qilsin. Amin, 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 birodar. Jannatlarda birga qilsin birodarlar bilan. Shu oxirgi shahid bo'lgan Sayfullo birodar shu ancha bo'l 2019-yil, 2018-yildan beri bunaqa chiroyli shahid ko'rmagan edim-da. Bir birodarni jasadini olib kelishdi Zuhurda, bizda Peshin deydi, Peshinda shahid bo'lgan. Yo'ldan kelguncha sovuq, sovuq paytida-da, hali isib ketmagan. Yo'ldan shu tog'dan olib kelguncha mashina orqasi ochilib boshqa jasad soviydi-da, shundizmi? Buni olib kelishdi. Kirdim, gördüm birodar ısık durup dedi. Olduğumuzdaki askeri amirler banisdagi yana bir madde varıp gelişti. Bunun cesadı ısık durup dedi bu. Şahit bulma geldi, adaşken durdu. Doktor yok varıp gelişti, yok. Yüreği doktor geldi. Bu arada birodar Moskva'da yürüyen payı dediğim böyle anca yaplaştırdım. Akıllı birodarım şuna kadar dindi, hizmet kısam bu oldu dedi. Yagyonu okuldu, şey nasıl mı? Yagyonu okul, oyladı. Her şey koyul kalamandı. Şimdi mesela şöyle yordam veremem deyip geldim. O zaman ahir gibi halam şu ibadette yani başka değil mi de görsem öyle ki halim bu kadar dedi bu da şimdi. Bu demek ki muhaskerler deyip aldı. Kegene de öyle ki yukarı gizkemeye başlar ne mi bu olup azgen ne mi bu olardı. Ağır yaptı, belim ağır yaptı, ne mi kadar. Lekin ahir gibi muhaskeri kegene de şu ne kadar ciddi cahit bulan derin olup bu ne mi bu oldu ikin deyim ben de şimdi. Yine şahit olup geldi burada. Şu bağırdım ki kabir kavurdum o zaman mesela. Uzun bir yollarını kıyamam, başka kıyamam. Xabarda ya'ni tartib olib kelishgan o'zingiz yordamlashgansiz. Nima qilib kavlab jasadini keyin olib kelishdi. Jasadini qo'yibman, qon oqib turibdi-da birodar. Shunaqa nur yog'ilyapti yuzidan birodar bor. Subhanalloh, prosta haligi bunaqa shayt hali endi nima bo'lib ko'rmaganman. Firdavs akalar masalan ichkarida shodiya qilib nima qilib ketganda masalan yaqinlarimdan. Birodar endi jasadini tushsam issiq turibdi haligi. Shahidlar o'lmaydi oyat bor-ku. Shu narsa hali endi yangitdan eshitayotganda qilib olasiz-da shunday. Tub alayhi Umar radhiyallohu anhu aytadi. Alloh oyatlarini o'zi nimada ko'rasiz-da? Xuddi amalda ko'rasiz-da, aytayman, ko'p narsani shu jihodga kelib ko'rasiz-da masalan. Nima o'lim kelishini qachon yozilgan bo'lsa shunda kelishligini, masalan, tavakkalni boshqani shunizmi? Ko'p narsa. Ha, shu birodar juda bir katta bir dars bo'lib ketdi, bir haligi eslatma bo'lib ketdi-da. Albatta har bir inson yoki har bir mujohid bir yerga kelishdan oldin jihod maydonini turlicha tasavvur qiladi-da. Xususan 2015-2014-yillarda menimcha media jihodi unchalik rivojlanmagan, xususan o'sha paytlarda Afg'onistondagi Tohir akani jamoati, O'zbekiston islomiy harakati juda ham videolarni ko'p chiqargan, lekin u ham misol uchun xususan men ko'rmaganman. Jihod maydoniga kelgan paytimizda ham Tohir akani yaxshi tanimasdik. Ya'ni shu darajada bizni O'zbekistonda yoki mediasi shu ta'sir qilganki, bu yerga kelib ham Tohir aka haqida yomon fikrda bo'lganmizda. O'zi jihod maydoniga kelganmiz, tasavvur qilyapsizmi? Keyin ya'ni aytmoqchi bo'lgan narsam, jihod maydoni haqida videolar yo'q. Faqat o'zi aytgandek janglar, faqat birodarlarni kofirlarga qarshi olib borgan janglari yoki umuman rubot nuqtalaridagi videolar ko'plagan bo'lardi, lekin u ham juda ham ozdan oz topilardi. Ya'ni savolim shuki, qanday tasavvur qilganingiz jihod maydoni? Ya'ni borsam men nima kutib oladi u yerda? Holat qanaqa ekan deysiz? Qanaqa tasavvur qilardingiz ya'ni qisqa qilib aytganda?
Xullas, şu Abu Muhammad birodarim bilan gaplashganimizda endi jihodga qiziqtirishlik uchun masalan shu Idlib yerlariga o'xshagan chiroyli uylarni olib mana musulmonlarning mana qay yerlari bor desa ishonmas edim. Endi qiziqtiryapti shekilli unday bunday deb shunaqa fikrda bo'lardim, lekin o'zim asosiy fikrim faqat shu g'orda yashasak kerak shu jangi borib kelib shunaqa bo'lsa kerak deb o'ylagan edim. Ya'ni shunga siz Rossiyadan shunga rozi bo'lib chiqqansiz. Ya'ni boramizda o'zi bunaqa yashash yo'q, bunaqa yo'q, o'zi g'orda toshlar ustida. Ha, albatta, faqat shu jang, ribot, jang, ribot, jang shu nima haliga bir masalan, hayot masalan, oilaviy birodarlar borligini bilmasin. Hatto dars berdi, ayollar bor, ayollar. U narsalarni bilmasin, masalan endi faqat shu tezroq borib, shu tezroq yordam bersak degan nima? Lekin tasavvurda shunaqa shu g'orlarda, tog'larda shu endi kelganmizda. Bu yerga hammada bo'lgan narsalar, misol uchun hijrat qilishdan oldin turli propagandalar bor, misol uchun u yerda pulga urushtiryapti, Amerika pulga jang qildiryapti, pul to'lab turadi, katta miqdorda oylik oladi degan narsalar, savollar o'tganmisizmi? Ya bu masalada ishonmas edim o'zi, masalan. Aytib o'tganimdek, shu yoshligimdan bu mujohidlarga nima siddiqligiga shu darajada ishonardim, ya'ni Amerika ishlatmasa kerak masalanda. Endi u narsaga ishonish menda qiyin bo'lgan. Ya'ni misol uchun sizda tushuncha bormi o'sha paytda? Misol uchun rus propagandasi yoki televideniya aldaydi, axborotlar davlatlardagi aldaydi degan sizda ya'ni tushuncha bor edi u paytda. O'sha paytda kelgan uje hamma yoqda tushunib yetgan edim. Shu Rossiya nima qilyapti masalan, Rossiya kimga yordam beryapti, Bashar nima qilyapti. Yoshligidan aql shunaqa narsani olib kelib qo'yganki, masalan, musulmonlar qiylanganida Amerika kelib yordam bermagan. O'n kelib yordam bermagan, uyim yoqishib yuborganda masalanda, tushunyapsizmi? Bostirib shunday odamlar trillion yoqib yuborganda, masalan, o'n masalanda o'zi himoya qilish kerak-ku o'zi, to'g'rimi? Bir nima millatlar birlashgan tashkilot deydimi? Shuning o'zi himoya qilish kerak-da, lekin biroq himoya qilmagan, lekin faqatgina bitta musulmonlar kelyaptikan deganda shu masala borki, eng qiyin payt kelganida shuni aytadiki, faqat musulmonlar yordam berishin. Shu paytda musulmonlar, mujohidlar kelyapti ekan deganda odamlar xursand bo'lib ketgan. Bizni ham xalosqorlarni himoya qiladiganlarimiz bor ekan deb, tushunyapsizmi? Shu bitta qurol bo'lgan, masalan, qayerdandir olib kelishgan, shu qurolni ham ishlatishni bilmaganda. Shuncha erkak, tushunyapsizmi? Bu masalan, endi armiyada xizmat qilganlar ham masalan olib ishlata olmagan, u qanaqa qilib ishlatadi, qanaqa qilib zarashat qiladi. Biz yosh bo'lamiz, tushunmaymiz endi. Lekin shu eslab qolganim, shu bitta qurolda ham nima qila olmagan, himoya qila olmagan, tushunyapsizmi? Shunaqa. Shuning uchun hali Amerika yordam beryaptiki, u bu desa ishonch yo'q edi. Bu yerda juda ham ko'plagan qurollar bor. Misol uchun, mana shulardan ichidan qaysi qurolni yaxshi ko'rasiz? Shu Rossiyadagi paytimdan o'zi shu 103 qurolini yaxshi ko'rardim. Shu yerga kelganimda ham shu narsani o'zi orzu qilib yurardim, masalan. Libo erkak kishi o'zi ikkita narsaga qiziqadi deyshadi, ot bilan qilich kerak deydi. Shu shuning uchun shu 103 qurolliga qiziqardim. Kelgan shu Alloh subhanahu taolodan so'rardim-da endi. Shu qurolni ham kelgan Alloh subhanahu taolo bergan, ishlatganmiz. Bergan nimasi ham juda qiziqarli bo'lgan. Shu 1070 jangidan kelgan shu artilleriyskiy baza deganlar kirgan qurollar, g'animat olingan yangi qurollar 545 AKM 74 oddiylari. Skladnoylar emas, oddiylari tushgan. Shundan bitta berishgan edi. Shuni maqorda o'zalab o'tirsam, shu jangda birla bo'lgan askariy amir bor edi. Alloh subhanahu taolo shahodatini qabul qilsin birodar edi. Shu birodar kelib, nimaga 545 ishlatasan? Ya'ni birinchi nima deb kelasan, 545 nimaga ishlatasan? 103 ishlatmaysan bundan ko'ra deganda, ha endi mechta yo'q bu degan, orzu yo'q bu deganmanda birodarga. Birodar qarab qolgan edi. Keyin kech payt uyda yotsam, telefon qilib chaqirdi. Chiq dedi, chiqdim. U birodarda o'zining 103 quroli bor-da, endi baytul molli quroli. Lekin o'zi ishlatardi 103 qurolini. Remellari ham qimmat remen edi, 50 dollarlik Dolgo M3 degan. Shu birodar chaqirib mashinaga o'tkizdi, nimaga qurolingni olib dedi. Men bir yoqqa ketamiz shekilli deb o'yladim. Qurolingni olib dedi. Tamom dedim, oldim.
Maşinaga qo'y dedi. Bagajda qurol turib shuni ol dedi. Shuni olsam, bir zich qurol turib. Shuna endi shunaqa qursam bo'layapti, endi yoqadi-da baribir keyin. Shu ishlatdim. Keyin ozgina vaqt o'tib endi yosh o'tgan sari appetitlar ham oshadi dedi. Shunga hozir bir sur quroliga qiziqqanim uchun shturmga yaxshi masalan. O'zim ham shu Bristol'ga o'xshatib nima qilganman. Nimasi Bristol bilan bir xil. Uzunligi ham nimasi ham. Shu Bristol qurollar, Bristol qurollari yoqadi. Shu AKM nimalaridan, Rossiyskiy qurollaridan. Ya'ni sababi jang uchun qulay. Ha, Bristol qurollaridagi ko'p xizmat qiladigan qurol bo'lmasa kerak, pishiq qurol bo'lmasa kerak. O'zi Rossiyani ham shu avtomat tekshiradiganlar tekshirib nima qiladi? Bristol taqa turib beradigan qurol yo'q. Ya'ni shuncha ko'p otib nima qiladi? Stvol erib ketadi-da nimani? Avtomatlar. Ana plastmassalari erib ketadi. 1.3-tiki ancha turib beradi-da. Stvoli ham turib beradi. Unaqa kuchli qurol bo'lmasa kerak 1.3-taqa. Nabiy sallallohu alayhi vasallamning hadislari borki, meni rizqim qilichimiz soyasida qilaman degan. Albatta biz jihod maydonida ekansiz. Bu narsani inson ochiq-oydin ko'radi. Ya'ni rizq albatta Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytganidek qilich soyasi. Hatto bir ulamolarni ismesimdan chiqib qoldi. Adashmasam Imom Ahmad mi deykin. Faqat mujohidlarni uyda ham qotayotganlar. Faqat mujohidni uyda ham qotayotganmiz. Keyin so'rashganda, ya'ni mehmon bo'lsa shu yerga borib ovqatlanar ekan. So'rashganda nima uchun faqat shu mujohidlarda yoki bir nimada uyda ovqatlanasiz deganda eng haloldiris bu g'animat deganlar. Eng halol, ya'ni savolim o'sha Allohdan bilingan bo'lsa kerak. Shuncha janglarga kirdingiz, mana 8 yildan beri yoki undan oshiqroq vaqtdan beri Shom jihodi davom etyapti. Mana bularda juda ham ko'pida qatnashgansiz. Qancha g'animat olgansiz? Eng katta avvalo g'animat nima haqida ozgina tushuncha berib keting. Ha. G'animat nima? G'animat shu masalan bir mintaqaga kirilinadi. Agar u yerda masalan musulmonlar uyi boshqasi bu narsalar tayinlanmaydi. Hatto birodarlar masalan kirganda shu musulmon uyi bo'lsa olmasini ham yemaydi. Aynaligi qorin to'qchilik keyin kelsa nima rozi bo'lsa demaylardi. Tushundingizmi? Lekin ya'ni musulmonniki bo'lsa, daje kofirlar tarafda bo'lsa ham, olinsa ham, daje hech narsasiga tayinlanmaydi. Yo'q, yo'q, tayinlanmaydi. Ya'ni hech narsasiga tayinlanmaydi. Agar nimasi, hattoki shubha bo'lsa ham, tushundingizmi? Keyin uni tartib o'zlari endi nima tartib qo'yiladi. Olinadigan narsalar bu askariy narsalar. Qurol, yaroq, o'q, tank bo'lsin, boshqa narsa bo'lsin, xullas shunaqa narsalar. Shu bir jangga hali ikki tarafdan bosim qilyapti nizom. Nizom emas, shu davlat jamoati nizomning o'rtasidan kirib kelib, bilmayman qanaqa qilib kirib kelishgan. Ya'ni 2017-yil voqealari, 2017. Shu hali hammadan Qurshov nizom davlatni Qurshovga olgandan keyin oradan kirib kelgan qanaqa qilib turib bizning territoriyaga. Ya'ni bu tarafdan kofirlar, bu tarafdan davlat jamoati. Ikkita nimaga jang qilayotgan paytimizda juda bir hali nima bo'layotdi-da, sal qiyin bo'layotdi. Shunda Abu Dali degan yer var. U yerda shu aslida biznes sotadi nizomdagilar. Bular biz tarafga biznes sotsa kerak, tushundingizmi? Lekin qurol-yaroq hamma qattiq turgan xullas. Shu yerga hujum qilamiz dedi. Endi kirib kelganmiz, o'ylamasdi menga. Buncha g'animat tushadi. Xullas kirdik jangga, kirib keldik. Shunda hali o'sha otishma bo'lyapti, boshqa bo'lyapti, qochib ketishdi, bir yerga to'planib qolishgan. Videosi ham bor hali. Qochib ketishgan chumoqlarga o'xshab. Shu nimadagi. Endi Alloh subhanahu taolo nusrat berganda. O'ylamagan edim buna g'animat chiqadi deb. Shunda kirdik. Shunda shtabxonasiga kirsam, katta zil turibdi nimada. Benzin mashina xullas. 6-tacha pikap turibdi. Yangi pikaplar. Bittasini eshigini ochsam kalita turibdi. Zavod qil tashqariga olib chiqib qo'ydim. Nima? Urib yormasin deb. Ya'ni biladi o'zini shtabini urib hamma yo'lni kashaga yubormasin deb. Mujohiddan qo'liga tushmasin. Ha. Kelgan olib chiqib qaytib kiryasam sol deni rostdan. Shu ikkita uchta kattaroq edi sol bitta ikkita birodar zahmiy bo'ldi shunda pullar bor birodar prosta endi. Biroq e'tibor bermayapti narsa tushundingizmi? Haligi Alloh shu nusrat bergan shunaqa pachka-pachka pullar dollarlar tushundingizmi? Rasi pulni qilishgan ekanda bu nizomdagilar. Kofirlar. Ha. Keyin xullas rasa tashlandi nimada qochib ketishdi xullas territoriya qoldi endi ertalabgacha shu g'animat rasa chiqdi ya'ni qurol yaroq u bu bizgilar tashlab shu g'animatdan 2.5 ming dollar
Hani 3000 dolar ganimet. 3000 dolar ganimet oldunuz. 3000 dolar. Uzunuzun nimaga? 3000 dolar. Bu bitti jangda. Bitti jangda. En ko'p olingan ganimatingiz shu. En ko'p olingani shu. Maşallah. Boshqa nimalar bor endi u yerda? 100 dolar, 200 dolar endi. Taqsim qilish jinda nimaroq? Sotish kerak, boshqa qilish kerak. Baytul mol o'zi sotib oladi, puli bo'lsa qurolda masalan. Bozorga. Ganimat bu shu jang qilingan paytda kofirlar, misol uchun o'sha kofirlardan olingan qurol-yarog'lar, nimalardan endi, to'g'rimi? Ya'ni ular u yerdan aytib o'tganingizdek boshqa narsalar bunaqa nimalarga tegilmaydi, boshqa narsa. Ya'ni bu narsa bitta javob ham bo'lib ketadi-da. Qayerdan olyapti mujohid qurollarni? Qayerdan olyapti deng? Aytaman, 1070 dagi jangda o'zingiz ham bo'lganmisiz kerak, nima artilleriyskiy bazada Romusiyaga kirgan aka. Qurollar bunday taxlanib turganda, polni nima? Koridor qurollar bunday taxlanib turgan, maslada turgan, masalan, minglagan qurollar chiqqanda. Bitta o'sha sizlar yarimga kirganlardan keyin biz darish kirganmiz. Shunda shunda xonaga kirsam, konkurs tav haligi uzoqdan o'tadigan, nima ko'rakalar nimaligini bilmasak, konkurs ular uzoqdan o'tadi. Shu zal borib to'ldirdi, voyna shunaqa. Buni qachon chiqamiz ekan deganman, tashib qachon tashlaymiz ekan. Shuni Alloh subhanahu taolo beraman desa, o'zi ashardagi generallar ham qo'rqib ketganda, g'animat tushganda. Bular shun bilan bu qurollar bilan Damashqdan ham oladi bularda. Qo'rqib ketishgan. Shuni Alloh subhanahu taolo beradi. Qancha shu qurollarni keyin bozorga olib chiqib, baytul mol sotadi, shu pulni olib, keyin birodarlarga g'animat taqsim qilib beradi. Shu bilan birgalikda salb degan narsa bor. Agar sizni shohid bo'lsa, masalan, sizni otib rostdan o'ldirdingizmi? Shuni kofirni o'ldirdingiz. Ha, shu kofirni o'ldirdingiz, shuni qurolini siz olasiz. Agar shohidlar, guvohlar bo'lishdi. Ha, guvohlar bo'lsa. Biz nima bo'lgan, bir voqea bo'lgan, jangga kirganmiz. Biz teplovizorlarda ishlaymiz, kech payt kirgan teplovizorda kirib, nima qilib? Xullas tomga chiqib, osha aytdim-ku, tank nimada urgan deb o'tganda aytdim-ku, shu jang. Shu pulemetchi otadigan pozitsiya bo'lganda o'zi bu, o'zlarining pozitsiyasi bo'lgan. Deb borsam, o'zaro pulemet turgan ekan, tortib olib keldim. Qornos birodar otyapti. Ke pulemet ushlayapti, otaman deb endi gapir, nima qilib shu portlashidan jinday oldim. Portlagandan keyin uje sal nima bo'lib, pastga tushib ketsam, pulemet turib oldim, tushib ketdim. Qop ketmasin mashinalarga shu ham. Keyin u pulemetni o'risda krokodil stvol degani bor-da, stvol, pulemet stvol almashadi-da, krokodil yomon og'irda, subhanalloh. Pulemetchi birodarlarga Alloh subhanahu taolo sabr bersin bor. Ajrida ham kattasini ishlaydi lekin. Shuni yelkaga ostim, branchlet bor, remem bor, avtomatim bor, shunizmi ryukzak bor. Uncha nima ishlat, o'qlar ishlatilmagan. Pulemet olib chiqib ketyapman shu yerda o'sha lekin bo'ldi, olib chiqaman deysiz-a masalan. Shundan keyin Alloh subhanahu taolo sabr bergan. Umuman sezmaganman oxiriga chiqib ketguncha. Pulemetni olib chiqib borgan, birodar o'tirgan ekan tepadagi nima pulemetchini. Men birodar shohid bor degan, pulemetchi birodarga shunday bergan. U birodar salib qilgan bo'lgan. Salib qilgan, pulemet shunday bergan. Ko'pragan birodarlarimiz bor. Jihod maydonidan uzoqda bo'ladi-da. Biz birodar qurib olishga qurolimizga pul yo'q boshqa deydi. O'zi Alloh ham qurollarni jamoat beradi, kelgandan keyin beradi. Albatta shaxsiy qilib bo'lmasa ham, lekin baytul mol bo'lib nima qilsam beradi. Lekin inshaalloh yaxshi ta'limlarni olib, yaxshi zo'r mujohid bo'lsangiz, inshaalloh zo'r janglarda qilib, mana kofirlar birodar aytgandek kofirlarni o'ldirib, qurollarini g'animat olib nima qilsangiz ham bo'ladi, chunki haqiqatdan ham Nabiy sallallohu alayhi vasallam va undan keyin sahobalar Xolid ibn Valid roziyallohu anhu haqida ko'p eshitganmizki, bir boyliklarni hisob qilganda judayam ko'plagan boyliklar chiqqan. Keyin so'rashganda, men faqat mubozaraga, ya'ni yakka-yakka janglarga katta qo'mondonlar yoki qirollar bilan chiqqanman. Albatta ularni savutlari, ularni qilishlarini g'animat olganman deydi. Albatta. Keyin birodarlar o'sha olingan narsaga yo'qolsa ham siqilib qolish kerak emasda. Nimada shu g'animatni olgandan keyin mashinani olib chiqqanmanda u yerdan ichkaridan. Ya'ni mashinani olib qo'yib, shu mashinani g'animatni o'rniga mashinani olganman. Pul kerak emas, mashinani beriladi. Mashinani olganman, mashinani sotib, keyin boshqa mashina olib. Xullas shu mahorda ishlayotganimizda mashinani oldiga nima qo'ygan? Zamindor mashinani nima deydi? Xullas ishodiy mashinasini qo'yib qo'ygan. Mashina oldi portlagan xullas, mashina nima bo'lib ketgan, yo'q bo'lib ketgan desa ham bo'ladi xullas. Shunda alhamdulillah deganmanki, masalan, inson Alloh subhanahu taolo bersa, Alloh subhanahu taolo shunday qilib qo'yadi. Masalan-da beradi, oladi, narsaga kuyunib, netmas. Shunda alhamdulillah
Allah subhanahu taala shu narsada sabr berganlar. Hech o'ylamaganmanda, chunki ikkita portlash bo'lgan, bitta motor, bitta bu portlagan. Motor portlaganda chiqib mashinani olib qo'yaymi-ekan degan fikr keldi, qo'ya dedim hozir. Endi nima bo'lmasin deb turib, shunday o'tirib kameradan nima bo'layotganini shunday ko'rsam, ikkinchisi portlab. Alhamdulillah. O'zimizga ishonsa bo'lgani yo'q, lekin shu sinovda Alloh subhanahu taolo beradi, oladi. Berganda qanday sevinsa, ketgandan shunday qilsa sevinish kerak. Aynan hozir holatda jangovar holatdasiz. Ya'ni jangga mana shunday kiriladi. Necha kilogram hozir yuki bor ustingizda? Taqriban endi 20 kilocha bo'lsa kerak. 20 kilo. Ha, 20, chunki Bronikda o'zi 8 kilo desak ham. Endi magazinlar bor, magazinlarda ham o'qib bor. Har bir 500 grammdanmi? O'tganda nima qilgan? 500 grammdan chiqcha kerak o'qi bilan. Shu hisoblasangiz 20 kilogram bor, 20 kiloga borib qoladi. Masalan, bronjlet, remen, yana boshqa narsalar bor. Ryukzak bor, 300 ta o'qi bor, boshqasi bor. 20-22 kilo bo'lib qoladi-da. Ya'ni bu o'zi bu buncha yuki bilan ko'tarib kirib harakat qilishlik yoki jangdagi holat uchun ham Alloh xolam doimiy ravishda bu treningga kerak-da, to'g'rimi? Albatta, albatta. Masalan, o'tgan bundan oldin aytib o'tib ketgan edim, eski birodarlarga moskara o'tamiz deb, shu o'zini formasini yo'qotib qo'ymaslik uchun-da. Ya'ni ko'p birodarlar yana hali o'zi yakka treningga qiladigan birodarlar xato qiladi, shu branjletlari hamma jangga kiradigan ekipirovkalarini kiyib yuguradi-da, shunga o'rgansin deb. Bunda o'rganmaydi, odam o'zini belini boshqa yerda nima yetkazadi, lat yetkazadi. Eng zo'ri shu общий nimani o'zini fizikasini ko'tarib olsa, dixalkasini ochib olsa, o'zi shu nimaga keltirib olsa, shu yaxshi. Buni ko'tarib ketaveradi, adrenalin bilan o'zi birla nima bo'lib ketadi. Jang paytida sezmay qoladi. Agar shu bronik o'rganaman desa, prosta taqib yurish kerak. Jihod maydonida faoliyatlaringiz haqida gapirib bersangiz, 8 yil ichida nimani o'rgandingiz? 8 yil ichida misol uchun ummatga foyda beradigan, ya'ni jihod maydoniga xususan foyda beradigan nima ilmni o'rgandingiz? Ya'ni o'zingizning faoliyatingiz haqida bir bizga gapirib bersangiz. Shu 2015 yil yozda kelganman. O'zi shu 19-ga kirgan bo'lsam kerakda, 19-20 ga kirgan paytim, shu endi biz nima paytida vatanda endi armiyaga ketadigan payt. Shu o'zi jangga qiziqish o'zi nimada-da, haligi qasos olaman degan narsa bari bir bo'ladi-da, masalan. Endi ya'ni o'sha Qirg'iziston voqealari 2012-yil. Shu. Qasos olaman degan narsalar bari bir qalb yurar, shunda hattoki shunaqa narsalarga nima qilganki, kontraktga ham boraman deganmanda. Endi ba'zi bir dokumentlarim yetishmay qolgan, lekin shu orada shu kontraktga borib qog'ozlarni nima qilayotganimda Alloh subhanahu taolo hidoyat berib qo'yganda. Shu paytida alik birodar aloqaga chiqib qolgan. Men dokumentlar nima bo'lib, xullas shu bilan haligi narsa to'xtab qolgan armiyaga ketishlik. Ya'ni shu 19 shu 2-ga 2015 yil shu ro'zadan kelgan. Shu videoni ko'rganimdan keyin shu 10-15 kun ichida kelganman. 2015 kelgan bo'lsam, shu muvaskarlarda o'tib, boshqa qilib, xullas taktikaga qiziqish nima juda ko'p bo'lgan. Masalan, shu narsada bir yangilik olib kirishlikda, masalan, Rossiya rus zabon, rus tilida gapiradigan nimalar istab topadi-da, masalan. Nimani nayobniklari bor. Qo'llanma jangarlari deydimi, shulari bor, shular videolar chiqarib, yo'llanma. Shulari videolar chiqarib, rus nimasi topa oladi, lekin o'zbek zabon bo'lgan odamlarda yo'q-da bu narsa. Shu narsaga qiziqardim, shu video chiqarsam, shu ta'lim bersam deb, lekin dastatishini nima bo'lmagan, yetarli darajada ilm bo'lmagan u payt 2015-2016 u payt endi janglar ham hafta orada bo'lib turardi-da, endi masalan kutilgan narsa bo'lganda, masalan Alloh va Rasuli bizga aytilgan narsa bo'lganda, masalan har bir oyda 2-3 marta jang bo'lardi-da, masalan. Shunda 2015 yili muaskar tugatib, janglarda qatnashib, jang nimaligini bilib, nima kerak, nima kerak emas, masalan, keyin shu ilm olishlik masalasida shu Kavkaz birodarlarida jamoatiga o'tganman. Masalan, u yerda Kavkazda eskidan jang qilgan, masalan, Rusga qarshi jang qilgan birodarlar ko'pda. Chechenistonda, Dagestonda bo'lsin. Shunaqa birodarlar ko'p. Haqiqatdan, shu o'tganimdan keyin ancha ilm olganman.
birodarlar muaskaridan yo bo'lmasam shunday gaplashib o'tirib masalan qanday nima shu kelgan ozgina shu narsalarni o'rganib taktika nimasalarni o'rgandim va shu shom ovozi degan nimada shu narsani qimoqchilik bo'lganmiz 2016-yillarda 2016-2017-yillar shu 1 yil ichida shunaqa nima bo'lib ketgan kelgan bitta ikkita video chiqardik lekin shunda ham baribir yetishmovchilik bor edi-da katta yetishmovchilik bor edi chunki bevosita gapirib berish qiyinda tushuntirish lekin muaskarda gapirib bersangiz sizga savol beradi siz ya'ni haligi gapirmagan narsangizni to'g'rilab ketasiz-da tushundingizmi lekin kameraga gapirib berishlik qiyin masalan haybat bor-da tugab chunki omma ko'radi meni deysiz-da bu yerda 20 ta odam bo'lsa bu yerda minglagan odam ko'radi-da sizni shuning uchun bosim katta bo'ladi shu kelgan shu shom ovozda o'xshamadi xullas kelgan jamoatga yana qaytdim 1 yilcha shu janglarda qatnashib yurdik shu 2018 oxirlari shu janglar to'xtayotgan paytida endi muaskar qilish kerak deyildi 18-19-yillari shu muaskarda dars berishni boshladim birinchi avval shu eski birodarlarga qaytaruv darslarini kelgan yangi birodarlarga shu tajriba o'zimda bergan sari menda yana ham oshaverdi masalan bir narsani bersam nimadir yetishmayotgan bo'ladi yana bir narsa qo'shish kerak shu narsalarda boshqada yo bo'lmasam ko'proq o'qiysiz ko'proq ta'lim olasiz masalan undan oldin ancha muncha kam muaskar o'tmaganmiz masalan shu Mansur Rahimahulloh degan birodar bo'lar edi shu Levo Muhajirinni katta amiridan edi Alloh subhanahu va taolo shahodatini qabul qilsin shu birodar darslarini olganmiz shu birodar Kavkazda shu qurshov olib o'ris katta nimani qurshov olganda tirik qolganlardan 100 ta birodar tirik qolgan bo'lsa shulardan bittasi shu birodar mashallah ya'ni jang nimasida o'pti katta odamda tushundingizmi shu birodarlardan dars olganmiz shular darslarini hozirgacha masalan qo'shadigan yeriga qo'shib nima qilib masalan Abrofiq rahimahulloh sen o'zi ham GRUda surjit qilganda nimani Rossiyani главный разведывательный управление deydi ya'ni razvedka qiladigan katta nimada o'zi surjit qilgan shu birodar keyin mana shu Hidoyatda olib bu yerga kelgan bu yerda ham taktikchilik darslarini masalan shom jihodiga masalan qurolni to'g'ri ushlab to'g'riroq otishlik masalalarini shu birodar birinchi bo'lib olib kelgan bo'lsa kerak deb o'ylayman chunki bundan oldin bo'lmaganda masalan oldingi SSR davridagi muaskarlar bo'lgan masalan Afg'oniston kimga qarshi o'risga qarshi shu stil qolib ketgan lekin shom jihod oldiga bir olib kelishlik shu Abrofiq birodardan shu birodarni muaskaridan o'tganmiz muaskarlar faqat Adixolov adamam deb shunaqa endi dushman o'zgaryapti biznikilar ham o'sishi kerak edi lekin ancha o'sirgan birodar shu ansorlar mana shu Suriyadagi ansorlarni nimasiga shu narsani olib kirganda masalan muhojirlar o'zlari bilsa masalan lekin Suriyadagi arab birodarlarga tushuntirish qiyinda masalan bir narsani aytib o'tdi nimada mavzudan ozgina uzoqlashsak ham masalan ЧВК nimasi bor частная военная компания deydi Wagnerlar shular Suriya Arab Respublikasini arablarini nima trenirovka qildiradi-da. Shu nimalarni o'qib turaman. Ya'ni Bashar Asadni jangarilar. Ha, shularni o'rgatadi. Shularda aytadiki, "Obuchenie ne obuchaymih" deydi. Ya'ni o'qitib bo'lmaydiganlarni o'qitish deydi-da. Tushundingizmi? Chunki Suriyadagi arablarni tizimga qo'yib bo'lmaydi degan ma'noda-da. Tushundingizmi? O'rgatib foydasi yo'q. Foydasi yo'q. Qiyin, tushundingizmi? Juda qiyin deydi. Lekin Abrofiq birodar birodarlarga ancha ta'lim berib qo'ygan masalan shu oxirgi 2018-yilgi janglarda ko'rganimizda ham birodarlar pulemyotda chiqib o'tyapti lekin otishligini ko'rsangiz oldingi 2015-yildan ko'ra boshqada lekin shu Abrofiq rahimahulloh Alloh subhanahu taolo shahodatini qabul qilsin shu shom jihodiga shu narsani nima qilib ketgan keyin shu yana bir ta'lim olganlar shu o'zim qiziqqan sohalardan masalan kopterga qiziqaman kopter haligi nimada dronda ha dronda xullas kichkina dronga shunga qiziqaman shu ta'lim bo'layotganda ham borib endi razvedka qilish boshqa ha shu razvedka nimalarini masalan chunki tepadan ko'rish pastdan ko'rish nima важныйда albatta shu narsalarni o'rganib shu yerda ham hozirgi kunda muaskar ustozisiz ya'ni shu taktika ilmini oldingiz xullas shu taktika ilmini xullas shu kopterda masalan
Ertaga muaskar ustozim ham masalan ertaga bor razvedka qilib kel desa, bilmayman deyishlik uyatda endi masalan. Shuning uchun o'zingiz masalan hozir jang taraqqiyotlashib ketyapti-da. Oldingi masalan 2011, 2012, 2016 yilgacha bo'lgan janglar уже tugab bo'ldi-da, hozir janglar o'zgaryapti. Dushman aqllik va shunga yarasha tayyorgarlik ko'rish kerak. Ko'p videolaringizni ko'rdik. Xususan o'zimiz ishlagan muhojir taktikal videolarda formalaringiz haqida endi so'ramoqchi edim o'zim. Nechta formangiz bor? Va qancha pul sarflagansiz mana shu formalar uchun? Uchtamikan formam bor. Multikam. Nima? Gorka multikam bor. Amerikanski multikam bor. Va sifravik bor. Sifravik. Uchta shu agar quruqlikda masalan ochiqlik yerda jang bo'ladigan bo'lsa sifravikda kiyaman. Agar uy buylar bo'lib qoladigan bo'lsa multikam kiyaman. Narxlar qanchadan turadi? Sifravik ozgina qimmatroq. Chunki Black Hawk kompaniyasinikida tip nima sal haligi original brend. Ha, original brendniki o'zi voyenniy narsa qilib chiqaradi, har doim bir narsa yangiliklar qilib chiqaradi. Chunki ishtoni bir 100 dollar tursa kerak o'zi nimada saytida. Endi bu yerda 80 dollar shunaqa. Nimasi kiteli 150 dollar cha tursa kerak shunaqa. Общий 200 dollargacha borib qoladi nima? Forma. Общий формалар. Ha, polni nimasi? Yo, общий emas, bitta forma, sifravik, ha. Multikamlar 150 dollardan. Bittasi уже tugadi desam bo'ladi, endi nima qoldi? Rossiyski multikam gorka qoldi. Ya'ni 200 dollar, 150 dollar, 300 dollar. Ha, 300 dollar shunaqa. 300 dollar hisoblagansiz. Formalar shunaqa. Qurollaringiz uchun o'tgan zamon hisoblaganmi? Ha, o'tgan yilni hisobladim inshaalloh. Mediyachi birodarlar nimasini qilib qo'ysam, yana nimam bor? Eng yaxshi ko'z kech payt ko'radigan ko'z deydi. Nashnik bor, hozir juda arzon bo'lib qolgan. Ko'p birodarlarga maslahat beraman chunki jangda nima bo'layotganini ko'rib turasiz-da. Bu yorug'likni ko'rsatadi. Nima? Ikki teplovizor bor. Bu teplovizor degani issiqlikni ko'rsatadi. Nachnik degani yorug'likni ko'rsatadi. Ya'ni ozgina nima fanar bor-ku, zajgalkani fanarini yoqsa ham quyosh qilib ko'rsatadi. Quyosh qilib ko'rsatib beradi. Qancha narxi buni bozorda? 500 dollar tursa kerak hozir. Hozir 500 dollar. Ha, 500 dollar. Orini 2,5 ming dollar edi bular. Buni kashachi glaz deydi, og'ayim. Mana buni. Nimaga kashachi? Mishiqli ko'zi deydi. Oddiysi bor mana uni. Mishiqli ko'zi bor. Nimaga masalan ularda ham nashlik bo'lsa, pastayana ochiq tursa bunday bo'lib. Nur chiqadi, yuzingizni ko'rsatib qo'yadi-da, lekin bu kashachi glaz deydi, faqatgina ezganingizdan keyin ko'rsatadi. Ya'ni buni avtomat yurgan paytingizda ko'rishingiz kerak. Yo'q, ko'rsatmaydi, yopishtiradi. Juda ko'rmoqchi bo'lgan paytingizda ochiladi. Ha, bosilganda ochiladi ekan. Ha, kashachi glaz deb. Yaxshi ishlaydi. Qancha dedingiz? 500 dollar. 500 dollar, ha. Mashalloh. Alloh taolo oyatda aytadiki innalloha ishtara minal mu'minina anfusahum va amvalahum. Albatta jonlarini ham mollarini ham Alloh subhanahu va taolo sotib olganda imkon qadar albatta kimki o'zini ham joni bilan ham imkoni qadar moli bilan jihod qilsa albatta Alloh subhanahu va taolo mu'minlarni ajrini hech qachon zoya qilmaydi. Alloh taolo ajiz bersin. Jang maydonlarida voqea hodisalar juda ham ko'p bo'ladi. Shuning uchun ham bizga biror-bir mana bu jang maydonida bo'lgan o'zingiz uchun yana qiziq bir hodisa haqida bir jangdagi bir holatlar haqida aytib bersangiz. O'zi aytib o'tganingizdek, jang maydonida qiziqarli hodisalar ko'p bo'ladi. Sahobalar jangga kirib ketganda men oxirgi jangim deb kirib ketarganda. Ya'ni kesam bu ishni qilaman, u ishni qilaman demasagan shu oxirgi jangim deb kirib ketargan. Ko'p janglarga kirganimizda ham shu narsa haqida odam o'ylanadi-da baribir. Shu oxirgi jangim deb kira olaymanmikin men sahobalarga o'xshab deysiz-da baribir, tushundingizmi? Shu dushmanlar hujum qilgan. O'sha 1070 dan keyingi jang bo'layotgan. Kontr hujum qilishgan. 2017. 2017 kontr hujum qilishgan. Kartonni zavod deb qo'yardi u yerda, Halab tarafida, Rif janub. Shu yerga biz qo'shimcha kuch bo'lib turar edik, ya'ni biz jamoat teplovizorlar bor edi, boshqa bo'lar edi, kech payt kirib shu nima qilar edik. Qo'shimcha kuch bo'lib shu dushmanlar bostiryapti deyishgan. Biz borganmiz, ular shomdan keyin borganmiz. Nimada bir zdaniyaga kirganmiz, Baquva zdaniyada. Shu yerda shu xuftondan keyin o'sha soat 10 lar gacha kutganmiz shomdan keyin. Shu ichkariga kirib ketishlikni.
Yani yordam kuchi bo'lib. Endi shunaqa uryapti endi haliga joyda. Ya'ni kofir hujum qilyapti hamma. Ha, birinchi o'zi artilleriyasi ishlaydi 200 soat. Keyin hujum qiladi. Biz shu narsani kutib turmoqchimiz. Shu urib olsang keyin kiramiz. Shunaqa uryapti endi kirayotganimda hamma yer sokin, hamma yer normal edi-da. Lekin uylarda oldi, yo'llar hamma yer normal edi. Urib bo'lgandan keyin shunday chiqsam tanib bo'lmayapti-da, lekin nimalar to'kib yorganda prosta urib. Bu uydan qana qilib tirik chiqdi ekan deyman-da, lekin nima bo'ldi? Yo'lni qarasam shu 3 metrmekin shunaqa narsalar tashlagan. Asfalt yo'l 3 metr yama bo'lib qolganda. Shunaqa bir oldimiz bir 50 metr shu uydan shunda chiqdim. 10-20 metrda yurish, tushundingizmi? Burilib ketish, shu yama yo'q edi, shu narsa turib. Shunaqa katta nima burilga. Endi kirib ketayotganda hayol kelyapti, bu yerdan qaytib chiqa olmasak kerak deb. Hayol bo'ladi-yu baribir. Shu kirganmiz, kirib endi kutib olamiz desek, uje ichkaridagilar uje chekingan ekan. Tashlab chiqinglar bo'ldi uje nima degan ekan, lekin bizga u xabar yetib kelmagan. Endi u yerdan chiqish kerak endi. Ya'ni uje birodarlar birodarlar chiqib biz kirib olganmiz, birodarlar chiqib ketgan. Tushundingizmi? Biz kirib olganmiz, uje ular chiqishib olgan. O'rtada biz qolib ketdik ular. Endi rasul uryapti. Nima qaytib chiqish kerak. Ular kirmoqchi, rasul uryapti, ustimizda ko'p turuchyapti. Shu ko'p turuchgan bizni ko'radi xullas. Biz yana 10-15 minut nariga qilib boramiz, turgan yerimizga tushadi ular, grad tushadi. 10-15 ta grad, 10-15 ta havon tashlaydi. Yerlar mana shu qimirlab ketadi. Shu uryaganda hozir mana shu oldimizga tushsa kerak deysizda. Endi Alloh subhanahu taolo agar o'limda yozmagan bo'lsa, hali yog'dirib borsa ham kelmasa ekanda bironta bir birodar nima bo'lmagan. Shu bir uyga kiryapmiz, nima shkoptir keladi. Uydan chiqib nariga uyga kiramiz. Nariga uyni nima to'kib tashlaydi. To'kib tashlagandan keyin xovonlarda nima perezaryadkasi bo'ladi 2 minutlik. Shu 2 minut ichida boshqa uyga o'tib ketish kerak. Shu uyma uy chiqib ketish kerak xullas yo'lgacha. Mashina kirsa bo'ladi, lekin mashinani kir desa kiradi, lekin mashina uradi-da aniq. Tushundingizmi? Mashina urib qo'yadi. Ha, askari amir juda birodar, hozir ham birodar tirik. Nimasi kuchli bo'lgan. O'puti bo'lgan. Pishkom chiqamiz degan xullas. Mashina olib kirsa urib tashlaydi, hammani urib tashlaydi. Uyma uy chiqib ketganmiz. Shu o'rtasiga kelganda shu chiqmasak kerak deb o'ylaganmiz. Uy biz turgan uyni urishni boshlagan. Shunday podvalga tushganmiz. Uy duryapti. Nimadan iskralar kiryapti, askolkalar hali. Shunda balkon teshikchasi bo'ladi podvalda. Shu ko'cha ko'rinib turadi shu yerda. Uryapti, shu kirib kelyapti askolkalar. Bu yerdan chiqib ketmasak kerak. Shunda to'xtadik, davay, bo'xoydim, chiqamiz. Chiqdi, yana chiqdik xullas. Oxiri shu yo'lgacha yetib bordik bir narsa qilib. Shunda shu xayol kelganida agar Alloh subhanahu taolo jonda olmasa, ya'ni o'q nimalarni yog'dirib borsa ham tirik chiqib kela olasiz. Bironta bir birodar zahmiy bo'lmagan, bironta bir birodarga bir askolka tegmagan. Ya'ni bu jang siz uchun nima qilmoqchiman bo'lsam, ko'proq xavotirga solgan, ya'ni bir juda ham og'ir jang bo'lgan bo'lsa kerak deb o'ylaysiz. Shunaqa psixologiki moralni ezib qanday ta'sir qilgan misol uchun, o'sha chekinib chiqdingiz, joy tashlab chiqdingiz misanchi, albatta jang karvon far dedik-ku, ya'ni olasiz, chekinasiz. Xullas, xuddi shu narsalarda bitta birodar bilan biz endi qanday bu yerga tashlab chiqdik, xullas bizda hali nima o'ylarik, bar birodar bilan gaplashib kutib ola olmaymizmi bularni degan nimada-da birodar aytdi. Bu amirni nimasi deganda, buyrug'i deganda, sen itoat qilishing kerak. Amir sen bilmagan narsani oldindan ko'rib turadi deganda, masalan. Agar qolib ketganimizda, masalan, buncha foyda ham masalan kelmasa. Albatta, berdim misol uchun ozgina mintaqada turib beramiz, boshqa qilamiz degan paytimizda kadrlar yetishligi yoki olib aytganda shuncha maskardagi faoliyat. Shunaqa. Albatta, ya'ni jang maydonida aytmoqchisizki, baba amirlar juda yaxshi biladi, qachon chekinishlikni, qachon turib berishlikni, qachon turmas. Alloh taolo aziz bersin. Amin, amin. Muhim Alloh taolo sobiqadan qilsin. Ya'ni bu narsalar hammani ham mujohid odam borki bu narsani ko'rgan, hujum qilamiz, olamiz, payti bo'ladi, chekinamiz. Albatta, bu narsa bizni jihoddan ko'ymiz, ham o'tmaydi, boshlamaydi. Albatta. Natija albatta Alloh subhanahu va taolo. Ana shu Saad birodar bilan ham bir shu oldin intervyu qilganimizda aytib bergan edimda, bu narsa haligacha odamni ta'siri shu bu narsani faqat jihod maydoniga kelib tushunadi odam. Tushundingizmi? Hayotda ham Alloh subhanahu va taolo beradi. Olishini ham Alloh subhanahu taolo o'zining vaqti bo'ladi-da. Masalan, shu ikkinchi etapga chiqqanimda
birodar orqaga chaqirgan edi. Qisqa qilib aytib beraman. Birodar orqaga chaqirgan. Nima bo'layapti degan. Shu oldiga yursak bo'ladimi degan. Biz snayper qildik. Snayper birodar bilan otib turdik qochayotganlar. Kofirlar qochyapti, otyapmiz. Ha, yurishadi, faqat ehtiyot bo'lib tur deganim eslayman. Shut deb bum etib portladi xullas. Eshityapman, askolkaning ovozlari o'tib ketyapti-da. Branjletda edim. Yani kaska branjlet. Shunda portlagan yerga yon boshlab nima qildim? İştanlarımda askolka teygen. Askolka teygen bir tuvargen. Pasta turgan brotherlar bugün de. Şimdi körüp türüp de portlagen. Tank kurgen. Hmm. Tank tisinin herhalde de. Maydala varış gereğiydi odan. Parça parça kıttı şey. Pasta ki brotherlar çıkanımdaki ayeti yaptı. Portlagen de şu ayıp da hazır. Göçlerden terim açıksa kereye de gideye deydi de. Peki. Yani tri çıkanımdan da şu ettin. Mesela eğer şu ayet genim. Eğer Allah sonunda ola. Yossa. Ha, yossa. Olaman dese. Odamlar töşek ediyen bölüp eti yaptı. Adamlar burnunu operasiya qilaman deb ham o'lib ketyapti. Ajali kelsa shuda, ajal kelmasa masana yashab yura oladi-da. Jihad qilib. Shu faqat bu narsani tushunishingiz uchun menimcha faqat jihadga kelish kerak. Haligi ajal faqat Alloh subhanahu va taolo yozgan paytida kelishini tushunishlik uchun faqat shu jihad maydonida tushunadi-da. Shuncha narsa bo'lib o'tib qanday tirib chiqdimmikin deysiz-da. Haligi o'zingiz miyalar sovib, haligi adrenalinlar ketib, uyda haligi yotganingizda qanaqa qilib bunaqa bo'ldi ekan deysiz-da. Ajib Alloh subhanahu taoloning nimasiga hayron qolasiz-da, qadariga. Mana bu 8 yil davomida tajriba o'ttirdingiz, boshqa nima qildingiz? Moskarlar o'tdingiz. Shu paytgacha taxminan nechta birodar qo'lingizdan ta'lim oldi? Taqriban shu cha bo'lsa kerak. Ya'ni agar eski birodarlarni qo'shadigan bo'lsak, 4 yildan beri nima qiladigan bo'lsak, har nimada shu yangi narsalar o'rganib, shu oldingizga kelganimda ham masalan, shu o'zbek zabon nimaga shu yangilikni olib kirish bo'lganda. Masalan, Moskvada ishlayapmiz, bo'ldi, opitni oldik, masalan, endi chiqib gapirsagan bo'lsa kerak endi deb masalan. Shu hatto 0 dan shu hatto 50 gachada olib chiqib qo'ysak masalan, men endi xatarli ko'p bu qilayotgan ishimizni masalan. Ya'ni albatta musulmon odam o'zini himoya qilishligi dushmanlarga juda katta xatar tug'otadi-da masalan. Kim bo'lishidan qat'iy nazar. Davlat agar hozirgi ninishli davlatlarda aytadigan bo'lsak, davlat o'zini foydasiga xalqini ham qirib yuboradi-da masalan, o'zini grajdanlarini qirib tashlaydi. Shuning uchun agar Qirg'iziston voqealarini ko'rdik. Ha, masalan 2010 yildagi masalan voqea, bo'lmasa 2005 yildagi voqea. Andijonda bo'lganmidi? Shu voqea. Masalan, o'ldiraman desa o'ltirib ketaveradi-da, hech narsa qila olmaysiz. Oilangizni kirib zo'rlab, agar shuncha madrasadagi nimalari kirib, shuncha zo'rlab chiqib ketishganda, biron-bir hech kim hech narsa qila olmaydi. Nimaga? Chunki jihodni tarix qilinganda, qurolni tarix qilingan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadi-ku, "Man ta'allama ramya, thumma tarakaha fa laysa minna." Ya'ni kimki otishni o'rganib turib, esidan chiqarib yorsa yoki tashlab qo'ysa, u bizdan emas deydi. Tushunyapsiz? Shuncha endi otishni o'rganib tashlab qo'ygan odam shunaqa bizdan emas deysa, umuman o'rganmagan musulmon qanaqa bo'lar ekan? Tushundingizmi? Agar shu qurolni biladigan bo'lsa, masalan, bu katta o'zini himoya qila oladi, oilasini yo, bola chaqasini yo, qaysir oilalar buzilib ketmaydi. Masalan, endi olib qaraladigan bo'lsa, dadam ko'rmaganimga 14 yil bo'ldi, birodar. Shu yemida shu bitta Qirg'izistonda voqeasi, masalan-da. Haligi shunday rozga berib yuboradi. O'sha zapojezni beradi. Chiqib ketishdan boshqa nimasi yo'q. Dadam chiqib ketgan, mana 14 yil bo'ldi, hali gaplashmagan. Tushunyapsizmi? Qanday oilalar buzilib ketadi-da, masalan, tinch yashab yurgan oilalar. Hozirgacha masalan, men o'zim Alloh subhanahu taologa hamdlar aytamanki, shu o'zim yoshligimda masalan kutgan yordamni kimdandir? Masalan, kim yordam berar ekan deb kutgan masalan yordamni? Qaysidir masalan o'zimi musulmon bo'lgan aka-ukalarimga men kelib yordam beraman. Shu masalada men Alloh subhanahu taologa hamdlar aytaman, chunki qancha yosh bolalar masalan o'zim yo'qsh ekanda masalan shuncha qanchasi kutyapti-da masalan qora ko'zlar kutyapti-da kim bizga yordam berar ekan degan. Tushunyapsizmi? Masalan o'zimiz ham kutganmiz-da bu narsani. Shuning uchun Alloh subhanahu taologa hamdlar aytamanki shu shu so'raganlarga hatto shu qurolimiz bilan jonimiz bilan javob beryapmiz-da, yordam beryapmiz. Ya'ni ma'lum bir mana bu
ta'lim berishligingizdan ham albatta mana bu Qur'onni hali tanimagan. Albatta. Qur'onni faqat shu deb aytganda kompyuterdagi kontrda ko'rgan yoki o'yinlarda ko'rgan birodarlar uchun yoki bir musulmonlar uchun ta'lim bo'lib qoladi. Albatta. Albatta. Sizlar mana bu aytib o'tdingizku Qirg'izistondagi bu voqealarda avtomat hech kim ishlata olmagan. Albatta bu narsa juda ham bir menimcha achinarli holat. O'zingizni ahli oilangizni yoki bir umuman nomusingizni, islom qadriyatlarini, o'zingizni qadriyatingizni himoya qilolmaslik bo'lmoqda eng katta ojizlik. Shuning uchun qurol shu muhojir taktikal deganda mana o'zbek nimada olib chiqyapmiz. Alloh subhanahu taolo davomli qilsin. Amin. Alloh subhanahu taolo shu musulmonlarga ilm berib shu ilm olishsin shu narsadan. Ertaga qo'ligimda tushib qolsa, amoni bunday qilib, bunday qilsa otadi-yu bu degan narsa bu qolsin, hatto o'zini himoya qilsin deb. Shu inshaalloh niyatimiz shu. Alloh taolo komil ajrlantirsin. Amin. Hozirgi mavzumizdan sal uzoqroq bo'lishi mumkin. Albatta, insonning haqqini topishligi juda ham muhim bo'lgan narsa bugun hozirgi kunda. Ko'plagan birodarlarimiz jihodni tushunmaydi yoki bu jihod qilishlik bu terrorizm, jihod qilishlik boshqa degan fikrlari bor. Ya'ni qisqa qilib aytganda, insonlar, ya'ni birodarlarimiz, o'zimizni hozirgi paytda o'zimizni o'zbek zamon, ya'ni o'zimizni tilimizga tushuntirgan birodarlarimizga nima maslahat berasizki, ya'ni haqqni topishlik uchun? O'zi birinchi nimada inson agar haqiqatdan haqqni topaman deydigan bo'lsa, birinchi shu Alloh subhanahu taolodan duo qilib so'rash kerak. Sen haqiqatdan haqqni men rostdan haq kelsa men itoat qilaman desa, masalan, o'zini aldash kerak emas. Birinchi uchurda masalan va huwa kurhul lakum dedi-yu masalan sizlarga jihod yoqmaydi. Masalan haqiqatda nafsga yoqmaydi-da masalan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hadis bo'lsa kerak dushmanga yo'liqishni orzu qilmanglar, yo'liqsanglar sabr qilinglar, sobit bo'linglar dedi masalan. Tushundingizmi? Bu narsa jon berishlik aka oson narsa emas. Haligi biz jihod maydonlarida birodarlarning nimasini ko'ramiz. Alloh shunaqa muhabbat qo'ygan shu jangga yorilib kirib ketadi-da masalan. Lekin bu narsa qiyin-da, jonni nima qilishlik, hali Said Buryatskiy rahmatulloh aytadi. O'zi jon mincha narsa deydi-da. Lekin naqadar shuncha ham qiyin buni chiqishlik deydi-da, tushundingizmi? Berishlik shuncha qiyinmi shuni deb onasiga xat yozganda yozadi-da, tushundingizmi? Shuning uchun agar ikki tarafda eshitishlik kerak masalan. Masalan hozirgi nimalarda O'zbekistonda bo'lsin, qirg'iz o'zimizda nimada bo'lsin, ko'p nimalar shu bosim qiladi-da, SMBlar masalan bosim qilib, shu narsani terrorizm deb tushuntirib boshqa qil deydi. Lekin bu tarafdagilarda ham eshitib ko'rishlik kerak-da, baribir nima deyapti, nima xohlayapti bular o'zi. Hayotdan maqsad nima? Masalan, birinchi kelgan paytimizda masalan bular buzg'unchilar, bular manaqalar, anaqalar, bular yosh bolalarda turyapti, boshqa qilyapti degan narsalar bor-da, shuni yaxshi. Lekin biron bir har bir qo'ygan hali mana bu bolalar mana qilishdi deb hali O'zbekistonda SMBlar chiqib mana qilib video chiqarib, lekin qo'ygan videolarni ko'rsangiz, rus bombardimon qilib ketgan musulmonlar, mujohidlar yordam berayotgan, o'zlari portlatib turib, endi mana qildi dedi. Hali odam aqlini ishlatish kerak edi odam, tushunyapsizmi? Bunchalik haligi xalqni oldashlik, endi xalqni ishonishlik ham ajibda bu narsaga, tushundingizmi? Shuning uchun eshitgan, masalan, birinchi kelgan paytimizda manaqa narsalar yo'q edi, kafe, mafelar yo'q edi. Masalan 2015 kelganimizda shu bitta shovurmaxona bo'lar edi, tushundingizmi? 2-3 ta odam o'tiradigan shunaqa. Lekin hozir masalan mujohidlar shuncha oldiga yurinib ketyapti-da masalan, hattoki davlat sifatida ishlayapti-da qilgan ishlaring masalan. Jihodni barakatidan. Ha, masalan musulmonlar yerida bunday aytganida musulmonlar faxrlanishdi o'rniga hozir ikkilanib o'tirib bular terrorizmmi, terrorizm emasmi? Inson mavzudan jinday uzoqlashdi. Lekin haqqni topishlik kerak bo'lsa, ikki taraflik deyish kerak. Masalan, Umar radhiyallohu anhu oldiga bir odam keladi, bir ko'zi o'yilib keladi. Shu oqib kelganda, mashaqa mo polonchi polonchi fulan meni mana qildi, ko'zim o'yib oldi desa, uni ham chaqir, eshitinglar-chi u nima der ekan desa, ya Amirul mu'minun, bitta ko'zim o'yilib turgani uchun dalilga yetmaydimi deganda, nima qilasa undan so'rab deganda, tushundingizmi? Endi balki sen ikkala ko'zim o'yib olgandirsan deydi. Shunday olib kelsa ikkala ko'z o'yilgan bo'ladi-da nariga, tushundingizmi? Bu nimani o'zi nimasi ikki tarafda eshitishlik kerak-da. Va hali neytralni odamlar bo'ladi-yu masalan. Masalan Zufar aka kelsak, neytralni odamlarda haqiqatan shu eng nima shu Zufar aka darslarni eshitib nima qilganda yo'qadigan narsasi yo jihod qil yo talib ilm bo'l deydi. Shu
Mesela Müslüman adam mesela uzun alda mesela cihat kılamayken bosa. Hiç bu megende ilim okuş kereke. Hiç bu megende ilim oku. Müslümanlar gibi davetli kılış kereke. Mesela kança vatanımızda namaz oku megenler kança. Mesela köp numaralar bize eşleşmedi korkadı da bari bir mesela. Çünkü nitralli adamlar da eşleşse bular. Mesela zufara gidin. Ne diyelim mesela? Cihat da yenmez mesela. Talip ilim buradırlar da. Çünkü insan uzun aldamaçlık kere ve tayar buluşu kere. Eğer hakta rastlanan faklası insan uzun aldamaçsa Allah subhanahu wa ta'ala beradi. Mesela biz hem yine soru geldim Allah subhanahu wa ta'ala. Mesela gelişimizde olan kaca cemaat bu arada o yani. Mesela da davra cemaatı bu arada. Kanaka fitne, en dümeş fitneli ki Allah'a bulup dururken payet edildi. Allah subhanahu wa ta'ala'dan sorab mesela ki yalnız bana böyle yapsın Allah subhanahu wa ta'ala. Haktı ki körse temen dese tavakkâr kılıp uzundan sorab maksız. Allah subhanahu wa ta'ala beradi. Ay brother'da korup durup, nümel neydi? Nümeler var ki yani branjletti içinde nümeler var bu son keçelerde içlerime var diyen ne dedi? Kızıkış payda bugün buluşum mümkün elbette çünkü hem bir korsatçılık hareket kılamız. Birinci olanda brodarımız Kur'an. Kur'an'a hem kub kulaylıklardan akılışın plasmasalarlık diyen. Maşallah kalimatırla. Ki ne işte magazin var? Üçte aldı da. Üçte mi? Aldı da üçte. Yanlarda? Bu yada bitti bu yada bitti. Ha. Yani opsi bistre dostu. Opsi 6 tane. 6 tane yani. Maşallah. Bu somke ne bu somke? Bu somke oldun ozi orqada turardi, lekin mesela odam zahmi bo'lib qolsa birinchi nima qiladigan ishi o'ziga o'zi yordam berish kerak edi. Bu aptechka bu. Ha. Birinchi mesela agar oyog'imdan, boyog'imdan ham bo'lsa, agar yotib qolsam ham o'zim ochib bemalol ko'rib turgan jugut bor, boshqa narsalar bor. O'zimga birinchi yordamni o'zim ko'rsata olaman, ya'ni birodan kutmasdan qonni to'xtatishlik masalanda, agar boshqalar kelguncha o'zimga o'zim nima qilib, agar saznaniyada bo'lsa-da odam, любой mujohid odam bilishi kerakki, birinchi yordamni o'zi ko'rsatsa o'ziga aptechkani qulay yerga qo'yib qo'ygan yaxshi. Ko'rib turganingizdek, Qur'onda ham juda ham ko'p narsa bor. Adashmasam, buni oddiy holati rangi qora bo'ladi, temir. Ha. Bu yoqqa yog'och, bu yoqqa ham yog'och. Umuman olib aytganda qancha pul saflagansiz bu Qur'onga? Ha, bu o'zi misol uchun bu Qur'onning o'zi qancha turadi narxi oddiy holati? Qancha pul saflab mana shu holatga keltirildi? Kecha shu bir haftacha oldin adashmasam shu Sarvonadagi bordim, qurol sotadigan yer bor ekan. Shu yoqqa kirib nemis avtomatini so'raganimdim, ideal состояниеda $200-da. $200. $200 oddiy avtomatda o'zi $200. Ya'ni rossiyski emas bu. Ha, nemiski avtomat, ha, yengilroq. Addachasi ham kamroq, nemiski avtomat. $200 qurolning o'zi narxi. Ha, $200. Qisqartirish qancha qisqartirish? Qisqartirilgani $80-ga, ya'ni bu narsalarni o'zi yasaydi-da. $80. Kalimator nima bilan mana? Kompensator. Kompensator bilan. Kompensator mana shu yerda yashatgan birodarlar addachani kamaytiradi $25. Ya'ni $105 bo'ldi bu qisqartirish va nima kompensator bilan. Bu plasmassalari qancha? Bu 1, 2, 3, bu ham alohida, to'g'rimi? Yo'q, hammasi bir, komplekt, hammasi komplekt. Yangisiga $400 turadi. Qancha ishlatilgan shu $300gacha shunaqaga olaydi. $300 ya'ni. Abessarda o'zi yaxshiligi, qulay, Pub Defense. Pistoletingizni beringda. Masalan, bu kompaniya o'zi qulay narsalar chiqaradi. Sizningkida ham Pub Defense da. Masalan, Makarovni o'zi mardan ochib kelgan magazindan chiqarasiz-ku. Lekin bular qulaylik qilib Makarovni nima qilib bergan? Mashallah. Bu ham bitta kompaniyaniki demoqchiman. Qulaylik, ya'ni qulaylik, ha, qulaylik yaxshi. Bu $300 ya'ni, to'g'rimi? Bu chi kalimator. Kalimator Allohning bu originalida. Original Vector Optics 3-chi pokoleniyasi. $260. Hozir yo'q, bozorda yo'q. Bitta bor edi ekan shu. Kelib qolgan edi. Bu chi nima? Bu Kronštejn deydi buni. Bakovoy Kronštejn deydi. Bu где-то $30, $40 bo'lsa kerak kalimatorlarga. Lekin agar nachnik teplovizor qo'yadigan bo'lsangiz, boshqani olish kerak, sal baquvvatroq. Shu qayrilib ketmasligi uchun. Buni hisob bo'chi, bu ham Allohdan pul turadi. Ha, bu ham $15. Bu nima qanaqa qulaylik bor? Faqat qulayligi bor, nimada-da? Avtomatni o'zini temirini darajat qilayotganingizda. Qo'lda nima qiladi-da? Sirg'onib ketishi mumkin. Ha, sirg'onib ketadi va qo'l og'riydi, qo'l qonab ketishi ham mumkin. Shuning uchun buni bitta ujasiz, to'rttasi darajat qilib beradi. Masalan, mana bu nimaga kerak desiz, avtomatda otganingizda avtomat
tepeye ot beradi. Lekin siz barmoqda ezib turasiz, addachani kametr berasiz shu qo'lingizni o'zida. To'g'rimi? Shunga kerak. Terdexlanadi. Ha, bu birodarlar o'zi Rossiyadagilar o'zi nima qilib chiqargan buni? Lekin birodarlar mashinada qilgan buni. O'zi ularning bu bo'lmaydi. Faqat shu sirozi tushirgan. Faqat shu agar avtomat zarajon bo'lsa shunda chiqarib turib otib keta olasiz. Buni qanchaga sotdingiz? $15 bu yer taqriban. $10 $15 taqriban shunaqa. Ya'ni taqriban bitta qurol hozir mana shu holatda qancha bo'lib qoldi? Taqriban 800-900 dollar bo'lib qolar ekan. Ya'ni har kim o'zini yaxshi ko'rgan narsasi uchun pul sarflaydi albatta. Ayı birodarımız ham yani o'zini Alloh yo'lida o'zini moli bilan, joni bilan jihad qilib mana bunday nima deydi? Juda ham qulaylik qilgan, mashalloh ko'rib qancha odam ko'zi quvonadi. Endi bu yoqlarda bu Alloh xolam lazerman bo'lsa kerak. Ha, bu lazerman. Ha, mashalloh. Albatta bu narsa ham videolarda aytib o'tgansiz, bu ham kerakli bo'lgan narsa. Bular narxi qancha turadi? Bu o'zi $100 turadi. Buni nasadkalari bor. Nasadka deganida, hozir ko'rsatib beraman. Masalan, atyorkalar nimasi bo'ladi-yu? Mana qanaqa nasadkalari bo'ladi kichkina. Bu ham $50 turadi. Liboy atyorka marturga qilib keta olasiz-da. Ya'ni buni $100 olgansiz. Ha, общий $100, nasadkalar $50. Keyin bir savolda, masalan, siz ko'rdim, uje plastmassa nima qilgansiz, lekin temir magazinlar bu yerda ommalashgan. Ha. Lekin siz plastmassa taqiyapsiz. Temir nima baqvatroq emasmi plastmassadan? Nima shu birodarlarga ham eslatma qilib nimada, agar bu narsalarni hammasini bitta kunda chapir sotib olmaysiz-da. Asta-sekinlik bilan, asta-sekinlik bilan Alloh subhanahu taolo agar bersa, masalan, g'animalar bo'lishi mumkin, boshqa bo'lishi mumkin. Shularda askariy narsalarga sarflagan yaxshi, chunki inson moli bilan va joni bilan jihad qilishlik bu bari. Ya'ni siz bunga aytmoqchisizki, buni bir kunda erishib qolmagan. Ha, bir kunda 8 yil bo'lgan bo'lsa, mana 8 yilda erishilgan narsa-da. Ha, mashalloh. Sekin-sekinlik bilan. Nimaga plastmassa olingan? Temir nimalar yerga tushganida o'rdalar qayrilib ichkariga kirib qoladi-da. O'q bermay qo'yadi, ya'ni. Tushundingizmi? Sezmay qolasiz bu narsani. Siz bo'lsam biron bir yerga yotganingizda qayrilib qolsa, nima bermaydi? O'q bermay qo'yadi. Ha, o'q bermay qo'yadi. Va qo'pol qilib aytganda besino qayda temir nimalar. Bu ham yengil, temirdan ko'ra yengil. Birinchi nimasi yengillik. İkincisi şu kolaylığıydı. Mesela temirli magazin solayken kıyılanasız da. Bunu ne solarsız kırk eder. Bunun narkı kaç bir donası? $13. $13 yani. Bir donası. Bu neyem narkı bırakın? Yok, bu $5'dan. Bu Türkiye'ninki. Bu yam yok. Birinci kirgen payeti de yaşlılar kirgen. Hazır yaşlılar yok iken. Lekin zor. Buna kaç dediniz kızıl magazin? $13. $13. Yaşlı, ideali sastayın edin $13. İnne şu bazı bir numaralarını 6 yıl 7 yıldan beri işletemem. Kızıl magazinlerde 6 yıl 7 yıldan beri işletemem. Yine numaralar var şu? Yine rüzgar var. Anafarta kampanyası rüzgar. Bir abzor diyeyim kursatken bu rüzgar içi de su sola diyen var. Yani şlangası falan. Yani o zaman alıp yürümeyeyim ben. Bu yam kolay ok soğanı, termobilya soğanı, başka soğanı. Cüda kolay. Bu ne kadar? Bu $50 o aynı. Bu $50. İçi de gene ki bunu $30 gelmek ki o gelme. Su içedi gelme. Ha, su içedi gelme. Bu da yakışı da hali ki açıp içip bir makale oturmuş. Şimdi olası içip git orası değil oldu. Ve Remen de şu magazin taşıya diyor. Yani. Pustoy magazin de. Aslında sola diyor. Yani. Gülüştür sola bir diyor. Ve o gene. Ne lazım bu? Abizatini bana bu kerek ki yani. Taşıya gelinizde. Magazin yok. Sonuçta izlemedi mi o çizgimi sonuç? Yok, vakit köp getirdi de. Masalan, qanday tushuntirib bersam ekan sizga? Bir narsani ustida ishlaganingizda har xil qilsangiz nima bo'lmaydi-da, lekin bitta qilib ketsangiz, nizomiy qilib ketsangiz har doim, masalan, trenirovkani ham masalan irg'itib yuborasiz, masalan, tez 3 xili bo'ladi, masalan, magazinda. Inshaalloh bu videolarda nima qilib ketamiz, shu tez tashlash, vaqt borligida chiqarib, solib, o'rniga solib, masalan-da, boshqasini buni solib maqsad bo'ladi. Lekin tez almashtirishlikda yerga tashlab emas, balki yo'qotib qo'ymaslik uchun. Shu podsumok kerak bo'ladi. Podsumokga tashlasangiz, yangisini olasiz, solib ketaverasiz. Endi bunga bir qancha solguncha vaqt ketadi. Keyin solsangiz, askariy xatoda bu ham. Chunki solib qo'ydingiz, masalan, jangda
baribir eslab qolishlik qiyin bo'ladi da masalan. Otayotganimda ham magazinimda qancha o'q qoldi ekin degan fikrda bo'lasiz da baribir. Pustoy magazin olishingiz mumkin. Shuni chiqarib pustoyda olib shunday solsangiz otmay qolsangiz tugaysiz da. Har bir narsani hisob kitob qilamiz. Shunaqa. Keyin bu branchlet. Ha, bu branchlet. Adashmasam bu originalni amerikanski lekin kichkina toshlari bo'lmagan ichida. $50 toshlarsiz olganman. Toshlarini o'zi $70 olganman. Gdeta Bronik dozi gdeta shu $150-$170 shu srednyi nimasi $170. Lekin bu Bronik yoqqan tarafi aytib o'tganimda kichkina. Kichkina. Katta qo'pa olmas. Ha, qo'pa olmas. Va domiklar 5-11 domiklar juda qulay, ko'p xizmat qiladi. Ya'ni bir amaliyot birinchi shu amaliyotlarimiz shu sizni ham birinchi amaliyotingiz bo'lsa kerak Alloh taolam agar ko'rish qolganimizni eslaysizmi jangda shunda bir nima olgan edim domik olgan edim ikkita magazin sig'ar ekan o'shda ham endi remellarda endi taqigan paytimiz kaskar remellar shuni taqib yugurayotganimda ligi magazin magazin bilan uchib ketibdi-da hali sezmaysizda endi yugurganingizni shundan keyin qisali ichamroq dedim bizda shunaqa narsalarni olishga harakat qilasizda ya'ni magazin yugurganingizda ham magazinlar tushib qolmasligi uchun. Qon gruppasi ham yozib qo'ygansiz-da. Bu obligatoriy kerak deb o'ylaysiz. Men shuni kerak deb o'ylayman chunki og'irroq running bo'lib qolsangiz, bansiga olib kelsa qoningizni olib nima qilguncha vaqt ketadi-da. Lekin agar nima bo'lsa, qoningiz gruppasi o'zi yozilgan bo'lsa, yaxshi. Shu doktorlar nimaligini sirasi biladi. Qanaqa qon qo'yish kerakligini nima qilishadi. Shunga. Va naushingiz. Va naushing ko'rsatilganidek kompensator quloq deya oladi. Ko'p birodarlar o'rgana olmaydi naushnikka. Chunki orqa oldi nimasini addenlab beradi. Men misol uchun u xalaqit bermaydi misol uchun ba'zi tovushlarni eshitmay qolishlik, ba'zi nimalarni eshitishlik, ya'ni menimcha kar bo'lib qolgandan ko'ra yaxshida. Masalan katta-katta narsalar tashlaydi-da, oldingizda ham portlaydi-da, masalan, gvozdiklar portlasa oldingizda quloq teshib yuboradi-da. Undan ko'ra jinday noqulay bo'ladi, lekin bu naushniklar nima qilib beradi-da? Pasaytirib beradi ovoz. Baland ovoz pasaytirib beradi. Past ovoz jinday baland qilib beradi. $100 turadi bular, qimmat emas, sportivniy bular, lekin vayernilari bor $350 turadi, lekin ular zo'r lekin. Agar kim endi nimasi bo'lsa, qurbi yetsa, lekin birodarlar o'ylab qolmaslik kerakki, shu bu narsalar sizni jihod qilsa bo'lmaydi. Masalan, kelganimizda oshnam yaxshi biladi, nimada 8 yil birga o'qiganmiz, nima buni. Yordam berib nima qilib olib kirganda, hattoki yo'l kira puldi ham birodarim to'laganda. Nima paytda endi nima bo'lgan edi? U paytda yo'llar oson edi, alhamdulillah. Shu o'ylamasinki, shu bu narsalarni jihod qilsa bo'lmaydi. Endi kelganingizda pulingiz yo'q. Albatta. Albatta yo'q edi. Endi hamma narsani tarix qilib, masalan, qimmat narsalarimizni ham kopeykaga sotib kelganmiz, tezroq borib olaylik deb. Jihod maydoni bilan hozirgi o'zimizni diyor, ya'ni umuman O'rta Osiyo, Qirg'iziston bo'lsin, O'zbekiston bo'lsin yashadingiz. Nima farq bor? 8 yil bo'lgan bo'lsa kelganimga, masalan, shularga ham kirib chiqadi-da ba'zida. Vatanda bo'lib qolaman masalan, uyda shunday uyg'onib qolaman. Shunaqa qo'rqib ketaman ish narsami? Qanday jihod tashab keldim deysiz-da, shunaqa qo'rqib, masalan, Said shu Said Buryatski deb ko'p gapiraman, birodar darslarini ko'p eshitganman-da. Shu birodar muftiy bo'lgan. Nimadir, masjidga muftiylikka chaqirgan, o'zi talab bilan bo'lgan. Keyin shu jihod Dokka Umar degan birodar, katta amir bo'lgan, shu xat yozgan unga. Yozib, sen jihodga keraksan deganda, katta muftiylikni tashab leski chiqib ketgan, ya'ni o'rmonga chiqib ketgan, jihod qilgan. Shu birodar aytadi, Moskvada turganimda deydi, uxlayotganimda deydi, shu mujohidlar orasida bo'lib qolardim deydi. Qo'rqib uyg'onib ketar edim deydi. Nima qilib, mana shu kvartirada. Keyin jihodga kelganida, jihod videosida aytardi. Hozir uxlayotib deydi, endi uyimda bo'lib qolaman deydi. Shunaqa qo'rqib ketaman, hali sovuq terlar chiqib ketadi deydi-da. Haqiqatan Alloh subhanahu taolo bir jihod izzatini berdi. U yoqdagi xorlik uchun sizga nima emas-da, qabul qila olmaysiz. Masalan, men ochiqchasiga aytaman, qabul qila olmasam kerak. Ya'ni izzatni tanladingmi? Shu bo'ldi, izzatda yashagan odam qurol bilan hamma yoqni himoya qiladiganda, masalan, oilasini yo, ahlini himoya qilib
ertaga masalan shunday borsa tasavvur qilaman. Tushundingizmi? Yoki farqiga keladigan bo'lsa, birodar, u yerda qul qanaqa yashaydi? Tushunyapsizmi? Masalan, hali o'zini ozodman deb o'ylaydi haqiqatdan. Lekin qulda birodar. Egasiga xizmat qiladi. Egasiga xizmat qiladi masalan-da. Bir oy masalan ishlaydi. Shu bir oy ishlagani shu bir oyligiga yetadi. Shu ishlaydi, ish, uy, ish, uy, ish, uy. Bir yilda bir marta, ya'ni 30 berish mumkin. Borib dam olib keldi, tushundingizmi? Lekin ash-ash qullik. Masalan, topgan pulingizni kvartirasiga berasiz, unga berasiz, bunga berasiz. Shu bilan tugadigan ishlashingiz kerak, tushundingizmi? Keyin yana bir chiroyli nima emas, bir haqiqat, achchiq haqiqat bor. Qulni bo'ynidagi temiri jangarda libosidan yengil deydi-da. Tushundingizmi? Ya'ni jihod qilish qiyin-da haqiqatan. Lekin qullik qilish oson. Tushundingizmi? Bo'ynidagi temir yengilroq. Kichim jang qilgandan ko'ra. Shu yurganimizda shu dunyo uchun yashaysiz-da. Ishlaysiz, kvartirangizga pul berasiz. Masalan, endi Rossiyadagi hayotni aytib beryapman-da sizga masalan. Uyga pul chiqarasiz. Shu uy qilsam, boshqa qilsam. Lekin bu yoqqa kelganingizdan keyin siz asosiy, masalan, hamma yo'l bog'lab qo'yadigan narsa bu dinda. Dinga xizmat qilsam, pul topsam, masalan, ikkita masalada, masalan, pul topsam, uy qursam, bir narsa qilsam deysiz, masalan, vatandada mashina olsam, boshqa qilsam. Bu yerga kelib siz pul topsam, qurolim qilishim kerak, pul topsam, uni qilishim kerak, pul topsam, vayanli forma olishim kerak. Hamma yo'q, ibodatga kirib ketadida. Yashashingiz ibodatda, tushundingizmi? Ancha mujohidda uyqusi ham ibodat deydi, tushunyapsizmi? Chunki topgan narsangizni shu jihodga ishlatasizda. Lekin u yoq bilan buni farqi shu. Bu yerda o'z hayoti dunyosi uchun ishlaysiz. Bu dunyo bu yerda esa oxiratingiz uchun ishlaysiz-da. Haqiqatan masalan hozir qaysi birodar masalan qurolini любой birodar shunday chaqirib turib 10 ming dollaringiz bo'lsa nima qilardingiz deb so'raydi. Birodar aytadi, qurol olaman, teplovizor olaman, yana unaqa bunaqa bunaqa bunaqa. Oxir uylanaman ham deydi masalan-da, tushundingizmi? Endi vatandan olsangiz dunyoviy narsalar ketdi, tushundingizmi? Lekin bu yerdagi любой birodarni so'rang, 10 ming dollaringiz bo'lsa nima qilasiz deb. Tasavvurlarga Dubayga ketaman demaydi, u yoqqa borib dam olaman demaydi, Antaliyaga boraman demaydi. Muammosi nima? Jihodiy narsasini zo'r qilaman deydi. Bo'l. Ibodatda. Ya'ni jangda yaxshiroq qilish uchun qaysi birodar masalan xohlamaydi masalan qurollari zo'r bo'lishligini masalanda. Tushunyapsizmi? Shu razniysa shunda masalan haligi zo'r kiyimlarni kiyib olib, hali ishlab nima qiladi-yu masalan. Lekin bu yerdagi birodarlar topgan narsasini jihodga ishlatadi. Ibodatga-da. Razniysa shu birodar. Men ko'rgan nima? Shuda vatanda endi o'zingiz uchun ish. Yashashligingiz uchun yashaysiz-da. Ertangi kuningizni bugun ishlaysiz, ertangi kuningizda yashashlik uchun, tushundingizmi? Bu yerda unaqa emas. Endi ko'proq birodarlarimizga eslatma. Hozir birodarimiz Ayub sarflagan, ya'ni bu qurollarga muncha sarflagan, muncha qilgan, o'zi olgan degan narsadan noto'g'ri tushunmaslik kerakki, ya'ni biz ham jihod maydoniga borsak, biz o'zimizni pulimiz bilan olishimiz kerak ekan degan narsada. Yo'q, birodarlar, albatta Shom jihodiga kelsangiz, ya'ni qaysi jamoatga kelsangiz, albatta u jamoat sizni forma bilan, qurollar bilan, magazinlar bilan nima deydi, ta'minlaydi, lekin albatta birodarlarimiz, ya'ni ayb birodarimizda ham masalan puli bo'lsa yoki mana bu yerda ham janglar bo'ladi, janglarda albatta g'animatlar olinadi. Mana bu g'animatlardan birodarlarimiz, ba'zi birodarlarimiz yemay ichmasdan, ya'ni ayb ko'rsagan birodarlar, savajnaqa qurollarni olib sarflab ko'rdinglar, ya'ni bitta boltigacha nima original narsani olib o'zi uchun qulaylik qilgan. Ya'ni oddiy mana pechatga emasimizdan chiqib qopti, bu ham narxi 50 dollar. 50 dollar turadi. Ya'ni ya'ni birodarlarimizga aytmoqchi bo'lgan narsam, noto'g'ri tushunib qolishmasin. Nima? Biz bu narsalarni hammasini sotib olishimiz kerak degan. Yo'q. Kelsangiz, jamoat tomonidan javob beriladi, forma beriladi, avtomatlar beriladi, boshqa qilinadi. Lekin ko'plagan birodarlarimiz albatta Alloh subhanahu va taolo oyat aytganda, innalloha ishtaro minal mu'minina anfusahum va amvalahum. Alloh subhanahu va taolo mu'minlarning jonlarini va mollarini jannat evaziga sotib oldi. Albatta ba'zi birodarlarimiz joni bilan va ba'zi birodarlarimiz esa imkoni qadar ham joni, ham moli bilan jihod qilishadi. Alloh subhanahu va taolo sizni da, bizni da mana bunday joni bilan, moli bilan jihod qiladigan mu'minlar qatorida qilsin. Suhbatimiz juda ham nima deydi, chiroyli bo'ldi. Alloh taolo ajiz bersin. Albatta gaplashadigan bo'lsak,
bu juda ham kengayib ketadi, juda ham ko'plagan savollar bor, lekin hammasini ham bilasiz. Bera olmaymiz, vaqt chegaralangan boshqa. Inshaalloh albatta Alloh subhanahu nasib qilsa yana bir yangi videolar qilib siz haqingizdagi yoki mujohidlarning faoliyati haqida videolarni birodarlarimizga ulashishlikka harakat qilamiz inshaalloh. Alloh yordam bersin birodar. Alloh taolo aziz bersin. Endi oxiriga so'zni bermoqchiman, videoni tugatishdan oldin. Albatta jihod maydoniga kelmoqchi bo'lgan birodarlarimiz bor. Jihod maydonida bo'lgan birodarlarimiz bor. Albatta hammamiz ham xatokormiz, hammamiz ham nasihatga muhtojmiz. Mana shu uchun ham albatta. Shuning uchun ham birodarlarimizga umumiy olganda tashqaridagi birodarlarimizga, xolasiz ichkaridagi birodarlarga ham huzurlar nasihat, bir murojaatlaringiz bo'lsa, berib qo'ysangiz, shu bilan videoni tugatamiz inshaalloh. Inshaalloh bu nasihat shu tashqaridan keladigan birodarlarga ham va ichkaridagi birodarlarga ham nima qilsa kerak? Shaxsiy o'zini fikrlashini ochishlik, masalan, ko'proq o'qishlik, masalan, har xil askariy kitoblar bo'lsin yoki boshqa bo'lsin, masalan, islom tarixini o'qishlik haligi. Inson tarixini bilmasa, hech kim emas deydi. O'z tarixini bilmasa. O'zining tarixini o'qishlik, masalan. Va hozir yalla bismillah jangi emasda. Hozir aql jangida, masalan, shaxslar jangi, masalan, jangda ham, masalan, kim aqlli bo'lsa shu yutadi. Rus kuchini olib kelgan, masalan, 3 ta davlat bor, masalan, to'g'rimi? Dushmanlarni bilishlik, o'zi kimga qarshi jang qilyapti, tushunyapsan? Shu narsalarni o'rganish. Birinchi o'rinda siyrat, yaxshi tarixni, islom tarixlarini o'rganish. Albatta, albatta. Dushmanni yaxshi tanishdi. Dushman kimga qarshi jang qilyapti, masalan? O'zi oldindan hamma dushmanlarni bilib keladi, slabiy tarafi, kuchli tarafi. Ular shu narsalarni o'rganishlik va bekorchilikdan o'zini saqlab qolish, masalan, Afg'onistonda ham masalan hali jang tugab, nimalar bo'lgan, birinchi islom imorati bo'lganda mujohidlar bekorchi bo'lib qolgan-ku. Shunda nimalar amirlar nima qilishni boshlagan? Muaskarlar qilishni boshlaganda, hatto marsin endi bular deganda yo'q. Bular bekorchini birinchi shayton shu yerda deganda bo'ynidan shunda bekorchilik. Birinchisi shu bekorchilik, masalan, jihod maydoniga keldi masalan. Muaskar o'tdi deylik. Shariy ilmda oldi, chiqdi, qatib qoladi. Shu narsadan jang ham har kuni bo'lmaydi, rivot ham har kuni bo'lmaydi. Albatta, albatta. Bo'sh vaqt bo'ladi. Biz kelasi keladigan jangga oldindan bu maydon biz uchun ta'lim maydoni va harb maydonida. Biz qo'limizdan kelganicha ta'limda olishimiz kerak. Nima bo'lsa, nima haligi nima qurbimiz yetganicha deydi-ku. Shuncha ta'limda olishlik kerak. Har doim inson shunga o'zi nima qilishlik kerak. Islom ummatiga foydamni tekkizay, masalan, ozgina bo'lsa ham hissamni ham qo'shaydi, masalan, chumolar nimasi keladi-ku. Ishlasani o'zgartira olmaysan. Nimaga to'g'ri kelmasa, Ibrohim salom o't nima qildi? Namrud yoqib yuborganda og'zida jinni sud olib kelsa, aytishadi, ishlasani o'zgartirmaysan, lekin men o'zim qaysi tarafdaligimni bildirib qo'yay deydi. Bunda ham shuda, masalan, ozgina bo'lsa ham hissangizni qo'shib o'zingizga-da bu nimaga aldanib fitnaga tushib qolmaysiz. Agar bekarchi bo'ldingizmi, shayton bo'yningizdan ushlab qo'yadi. Shunda nima qilib ketadi? Jangga doimiy ravishda tayyorgarlik ko'rishlik. Albatta, albatta. Masalan, bitta o'rganganingiz bilan bu narsa sizda doim qolib ketmaydi, qolib ketadi degani emasda. Har doim men bitta Tohir degan birodarni bilar edim. Shu bolaga juda havas qilardim. Birodar Alloh subhanahu taolo shahodatini qabul qilsin. Jangni shaytib ketdi. Birodar muaskar birlar o'tayotganimizda aka derdi, biz harakat qilishimiz kerak. Bu yer ta'limlarda olish kerak aka. Biz katta-katta qo'mondon bo'lishimiz kerak derdi. Haligi bularning himmatini ko'rib o'zi ham oldiga yurgisi keladi-da. Shunaqa har bir inson ideologik o'zini o'stirish kerak. Masalan, nima bo'lyapti, nima bo'lmayapti, masalan, hozir dushmanlarda eng katta qilayotgan bir ishidan nimasi amirlarga ishonchni yo'qotib qo'yishlikda. Shu narsalarni siyratga kelib boshqaga qarab, umuman bir jangari nimalar keladigan bo'lsa, jangari sindiradigan narsa bu qo'mondoniga ishonch yo'qotishlik. Shu narsani yo'qotishlik kerak, masalan. Va shaxsiy nimalarda fikr yo'nalish, masalan, jangda yutib chiqadigan odam, masalan, fikri katta odamda, masalan, o'ylaylik, odam ba'zida hali bir narsa mushkul bo'lsa, uyga kelib, nimaga men mana qilmadim deydi-da. Tushundingizmi? Bo'lganmi shunaqasida, masalan, biror mana qilsam bo'lardi-yu deydi-da. Nima menga xalaqit berdi deydi. Ya'ni uchinchi vibr, tushundingizmi? O'zini inson ikkita vibr bilan, masalan, ograничивать qilib qo'yadi. Tushundingizmi? Masalan, qurshovda qolib qoldingiz deylik. Jangdasiz, qurshovda qolib qoldingiz, tamam? Sizda tipi ikkita vibr bor endi. Tipi yo o'lib ketasiz, yo asirga tushasiz. Tushundingizmi? Shu narsani o'zingizda shunaqa nima kelishini uchinchi vibrda ham qilishingiz kerak. Yo'q. Men hech qachon asir bo'lmayman.
oxir gacha jang qilib. Shunda 4-chi bu bir chiqadi. Balki tirik qolib ketarsiz. Shuni jang qilib, balki yorib chiqib ketarsiz balki. Ya'ni buning uchun doimiy ravishda shug'ullanib yurish kerak. Albatta. Tajriba o'tirish kerak. O'zini har xil nimaga sob ko'rish kerak. Manaqa bo'lsa manaqa qilaman, ya'ni aqlni nima qilish kerak edi? Ba'zida aql shunday yopib qo'yadi, 2-ta bir qo'yib qo'yadi oldingizga, tushundingizmi? Lekin 3-chisi bo'ladi. Lekin 3-chisini siz hali uyga kelib, "Men mana qilsam bo'lardi, kim menga xalaqit berdi?" deysiz-da, tushundingizmi? Tajribasizligingiz. Ha. Tajribasiz. Keyin manevrni istagan narsalar bor joylarda, masalan, Xolid ibn Valid nimasi bilan mashhur edi, bilasan? Manevr qilishi bilan. Masalan, haligi rumlarga yutqizib qo'yayotganida bitta flangdagi jangarlarni olib turib, ikkinchi chapdagi nimani o'nga, o'ngdagini chapga qo'yib qo'yganda, haligilar shunday kechpa, unda qarasa kelsa boshqa odamlar. Bunga Makka'dan yordam kelibdi deb turib, nima qilib chekinish yuborgan, tushundingizmi? Shuni manevrni istaydi. Shu narsalarni o'rganish kerak inson, masalan, jangda ham qattiq qolish kerak emas-da, tushundingizmi? Shu narsalarni o'zi trenirovka qilib, постоянный ravishda. O'zi yakka bo'lsa ham, yakka bo'lsa ham jihat qiling deydi-ku, masalan. Tushundingizmi? O'zi trenirovka qilish kerak shu narsalarga. O'zini aqlini oldinga nima qilibdi, masalan. Keyin nima jangda reshenya qabul qilish. Shunaqa insonlar kamda, masalan, hali rasa qiynalgan paytda eng zo'r, masalan, qo'mondonlar o'zlari ham yaxshi bilsa kerak, qiyinchilik paytida hech kimda fikr yo'qligida oddiy askardan chiqadi-da yaxshi fikr. Shu odam, masalan, o'zini ustida ishlagan, manaqa bo'lsa manaqa qilaman, bunaqa bo'lsa bunaqa, ya'ni bistira tezda nima qaror qabul qiladi-da. Mana qilish kerakmi-ki, nima desa, "Ke men qilaman." Bo'lmasam ke mana qilaman. Ke bo'lmasam men mana qilaman. Tushundingizmi? Initsiativani oshirish kerakda inson. O'zini shunaqa fikrlashini katta etirsa, jang haligi jang faqat qurolni olib shunday kirib ketishlik emasda. Jang qilish juda qiyin. Katta-katta generallar jangda xaritasini qo'yib, planlarni qiladigan bo'lsa, lekin shturmoviklar, masalan, jangga kiradigan inqimosiylarni plani har qadamda o'zgaradi. Ya'ni qo'mondonlar masalan general trener orqada turib buyruq beradi, lekin ichkaridagi holatda faqat jang qilayotgan nima biladi. Va shuning uchun buni nimasi fikri tezda almashtiradigan, masalan, tezda qaror qabul qilinishlik, shunaqa narsalarni bilishlik kerakdi. Shu birodarlarga mana shu yuradigan, ya'ni albatta bugungi holatni tushunishlik uchun umuman tushunib jihod maydonini tushunib borishlik uchun albatta birinchi o'rinda aytmoqchi siyrat. Inson tarixini bilishlik kerak. Albatta tarixni o'rganadigan bo'lsangiz, albatta islom tarixida mag'lubiyat bugungi holatimizda ham 2015'ten 2014'dan hisoblasangiz, olardik, payti keldi, berdik, payti keldi, chekindik, payti keldi, yana fath qildik. Shu narsalarda inson albatta maranga tushib qolmaydi, o'zi aytmoqchi. Albatta Xolid ibn Valid ham o'zi aytgandek, hozir Mo'ta g'azotidan chekinganda, ya'ni chiroyli qilib chekinib kelgan paytda bular farrorun deb turib, Madina ahli tosh bilan kutib oladi. Keyin Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadiki, bular qochmadi, bular karror, bular qaytadi yana. Yana aytmoqchi bo'lgan narsam, ya'ni sizdan tushungan narsam, ya'ni shu siyratni o'rgansa, inson jangni shu kar va far, ya'ni bir g'olib bo'lasiz, bir mag'lub bo'lasiz. Bugungi kundagi holatlar, bugungi kundagi mujohidlarda jangga tayyorgarliklarini tushunib yetadi. Va shu ikkinchi taraflama doimiy ravishda o'zini bekor qo'ymaslik. Shunaqa. Va o'zi uchun kerakli bo'lgan ta'limdan o'rganishlik va askariy ta'limlarni doimiy ravishda mukammal o'rganishlik. Chunki bu yer bizga bunaqa ilm olishlik aka boshqa bir yerlarda yo'q. Masalan, bitta primer aytaman. Shar'iy sohada bo'lsin. Qancha ulamolar bor aka? Shar'iy sohada. Askariyda bo'lsin. Qanchadan beri 20 yil, 30 yildan beri jihad qiladigan birodarlar bor. Shularning ilmida masalan, bu zoya ketish kerak emas-da bu narsalar aka, olib olish kerak. Haligi dengizda masalan, dengizga kirib shu olib ketorasiz-da. Ya'ni jihod biz uchun shom jihodi hozir xosatan ta'lim. Albatta, ta'lim. Masalan, jang bo'lganda jang to'xtaganda ta'lim. Tushunyapsizmi? Kim aytdi biz bu yerda masalan, nima bo'ladi? Qachon kimlar o'ylabdiki, Afg'onistonda bo'lgan birodarlar shom Suriyaga kelamiz deb. Kim o'ylabdi, birodar? 20 yil, 30 yil jihod qilib yurgan birodarlar masalan, hozir mayaqqa kelishadi. Kim o'ylabdi, birodar? Shu 20 yil, 30 yil oldin o'ylaganmi deb o'ylaysizmi shu narsani? Shuning uchun faqat fikrni mana shu yerdalar demasdan keng olib, lekin Alloh subhanahu taolo agar o'zi rozi bo'lgan holatda jonimiz olsa biz inshaalloh tayyor deydi, inshaalloh shunaqa. Lekin nimani niyatni keng qilish kerak inshaalloh. Masalan,
aksada nima bo'layapti hozir? Masalanda Falastinda. Yaxshi. Inshaalloh Alloh subhanahu taolo ya'ni niyatni faqat kelib shu yerda shahid bo'lib ketishing ham bunaqa bo'lmaslik kerak emas. Ulamolar nima dedi? Agar sen xizmatni qilasan, Alloh yo'lida jihodni qilasan, qachon shunda o'zingni maksimal asrashga harakat qilasan, masalan, foyda keltirishlikka masalan. Tushunyapsizmi? Lekin hali birinchi shahid bo'lib ketganlar bilan keyinroq shahid bo'lganlarning martabasi ham boshqa bo'ladi-da. Chunki bu yana ribot turgan, yana jang qilgan, yana bir ko'p foyda keltirgan. Ko'p foyda keltirganda, tushundingizmi? Balki ta'lim bergandir masalan. Alloh taolo ajizi bersin. Ha, Alloh subhanahu taolo yo biz o'zimiz shu farasillarga boraylik, yo bizning farzandlarimiz shu uylanish boshqa niyati ham masalan, hamma narsa dinga bog'lanib qolar ekan. Alloh subhanahu taologa hamd aytish kerak. Uylanishni nimasida ham birinchi nima shu farzand ko'rsam, farzandlarim mujohid bo'lsin, farzandim shu aqsoga borsin degan nimada qilasizda baribir. Ko'p narsani hayotingiz dinga bog'lanib qoladi. Alhamdulillah deysizda, haligi sahobalarda ham hayoti faqat shu dindan iborat bo'lganda masalan. Allohning rizosi. Biz zotan shu uchun yaratilganmiz. Ha, shu uchun masalan. Hijrat qilib chiqqaningizdan keyin ham hayotingiz nimaga bog'lanib qoladi. Inshaalloh endi ko'radimi hali odamlar yo'qmi bilmadim endi. Именно onamni, akamni ko'radim. Inshaalloh ko'rsa bir eshitsin deyman-da. Inshaalloh ma'zum bo'lmaylar. Alloh subhanahu va taolo agar bizga shahodat ne'matini beradigan bo'lsa, inshaalloh shu qiyomat dahshatli bo'lib turgan paytda odamlar yosh bolalarni shashlari oqarib ketgan paytida inshaalloh oldingizlarga kelib ona, aka, dada yuringlar jannatga olib kirib ketaman degan niyatda inshaalloh yuramiz. Mag'zum bo'lmanglar. Sabr qilsanglar Alloh subhanahu taolodan sizlarga ajr bor. Va Allohning diniga qaytinglar. Yo'q deganda shu namoz o'qib, roza tutib inshaalloh. Shuna qilsanglar inshaalloh bir dunyo oxiratimiz. Allohda ajr bo'ladi inshaalloh. Alloh taolo ajr bersin. Amin. Shu birodar. Mana birodarimiz Ayub bilan bo'lgan intervyumiz ham o'zini nihoyasiga yetdi. Albatta sizlar uchun kerakli bo'lgan, foydali bo'lgan va sizlar qiziqqan mavzularni yoritishlikka harakat qildik. Albatta xato kamchiliklarimiz bo'lsa biz o'zimizdan. Albatta sizlarga biror bir manfaat bera olgan bo'lsak, biror bir tushuncha bera olgan bo'lsak, albatta bu Alloh subhanahu va taoloning fazlidan. Alloh taolo barchalaridan rozi bo'lsin inshaalloh va yaqin kunlarda yana boshqa birodarlarimiz bilan intervyular olamiz inshaalloh va xuddi mana shunday tarzda sizlarga ulashamiz. Alloh subhanahu va taolo barchalaridan rozi bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.